Hani menden keyin chiqa oladiganlar bormi? Barchalar boring, shu qilganingam, aka, qarsillar boring, ha. Ana bu bor-ku. Avtoelon Olix $3,600 bilan chiqadi. Oylik to'lovi $165ni tashkil qiladi. Ehe, akalar. Aka, mana Labo bor-ku 5 yilga. Odamlar obshi pulini ham aytingdi-da. $9,900. $3,600. Hech kim atvet qilib chiqqan yo'q, naqd pulini. Aha. $13,850 ham emas. Oxirida 850 deb chiqdim. $13,800 ham emas. Yurtdoshlar uchun $13,750 dan o'zini puliga olaversin. $13,700 dan do'stlar nech pul oldingiz? $13,750 dan. $13,750 dan oppoq to'rinch paysa avtomat eng puli do'stlar. Sizdan oldin bitta narsani sizdan xalq nomidan iltimos qilardim. Bozorga ko'p yuraman-da aka, bu siz aytmoqchi umrida birinchi marta mashina olayotganlar bor-da, orzu qilib, Koreyaga Gentra'ni $250dan aytdikmi? Ha, $250. Gentra do'stlar $250dan, Cobalt do'stlar $280dan. Olib ketinglar mana katta. 1000ga olmaydi. O'sha narsalarni yo'lini o'ylab topgan bo'lardim. Andishi. Chunki boshliqlarga ham oson emas. Ochchasi bor. Faqat lyuki yo'q. Darkmon svetini $14,700 qilib beraman. Ras prodaj olib ketaversinlar. Avtomat korobka aka. Abizlari bor. Faqat lyuki yo'q, xolos, full, do'stlar. $14,700dan olib ketsin. 4 dona bor. Olib ketaversin. 4 dona. Buni Qora shahar, Toshkent viloyati uchun valyutni kreditimiz $6,300 bilan chiqadi. Oylik to'lovi $6,000 bilan ham qilib beraman kesalar. $5,900 bilan ham qilib beraman kesalar. Ana bu. Unaqa emas. Men shu xalqda o'sha insonlarni mana yerda keldimi? Hattoki o'sha insonlarda ishi bitmay qolsa, abetimni ham qilmayman. Oldilarda turaman, aka, sizlarni ishlangni bitqizaman, keyin abet. Yo, Rahmonali kiring-kiring abet qilib oling. Yo'q, men o'sha insonlarda ishini bitqizaman, tamog'imdan o'tmaydi. Bir insonda ishi bitmay siqilib tursa-da, men xonamga kirib mazza qilib ovqat yesam. Men o'shandaqa tug'ilgan ekanman. Och hamma narsamizni qildirib ketaylik, deyapti. To'g'risida, shu uchun yurtdoshlarga bonus mana aka, olsinlar. Maza qilsinlar, shu yerda o'zimda xodimlarim bor, xizmatini qiladi. 3700 ham demaymiz. Mana. $13,600 olib ketaversinlar. $13,600. Tur, pozitsiya do'stlar, eng puli abezlari bor. Bitta narsa aytaymi? Ayting. Mana shu boshini deysiz. Nima dedingiz aka? Nima deganingiz xalqqa qiziq aka. Nima deysiz? Yana dedim, ozgina dedim, sindiraylik dedim, bir maza qilsinlar dedim. Xalq maza qilsin, faqat xalqga do'stlar. Maza qilsin dedim. Mana ochiqchaga mana shu foyda qilmayapman. Agar bir arzimagan, agar foyda qilmagan bo'lsam, deb mana qorong'i kechada turibman, normalni foydam yo'q. Mana shu oy normal. Nima dedingiz aka? Nima deganingiz xalqqa qiziq aka. Nima dedingiz? Yana dedim, ozgina dedim, sindiraylik dedim, bir maza qilsinlar dedim. Xalq maza qilsin, faqat xalqga do'stlar. Maza qilsin dedim. Eshni. Ochiqchaga mana shu oy foyda qilmayapman. Agar bir arzimagan, agar foyda qilmagan bo'lsam, deb mana qorong'i kechada turibman, normalni foydam yo'q. Mana shu oy normal 3000-4000 yurgan probeginimni qaytarib qo'yibdi. Shunaqa narsalarni olishi mumkin. Yo, pitno mandaqa joylarda kraskasi bor. Men mashina uchun javob beraman. Bitta mashinamda, bitta detalidan, mana shu eshik bo'lsa, shu eshigida kraska bo'lsa, misol 10 million kamiga beraman. 5 yilga necha pul tushdi dedi-yu? Hali hech kim hech qayerda oylik bosh to'lov 5 yilga qancha tushishini aytmagan do'stlar. Mana aka, mana o'zing lider ko'rsatib yotdi hamma yo'q. $9,900 5 yilga obshisi $3,600 bilan chiqib turibdi. Damazlarni o'g'il bola bo'lsa bor-ku, 8200dan 8100dan olib kelib bersin, olib kelib bera olmagan, kommentariyada shunday yozib olib kela olmagan erkak emas o'shanda odam. Mana bo'lmasa. Naqd pulini qarsillatib pulini berasiz. Bitta ko'ray, necha pul aytib chiqadilar aka. Nima dedingiz, Mahmudjon? Ha? Aka, siz narxlarni tushursangiz, qancha ko'p tushursangiz, xalqimiz shuncha ko'p sizni poddershka qilib videolaringizni tarqataveradi. Sindira olyapmanmi yo'qmi naqdni kommentariyada? Bu bir. Aha. Foydam yurtdoshlarga tegib turibdimi yo'qmi? Bu ikki. Aha. Shuni aytsalar bo'ldi, rahmat deb qo'ysalar dedim. Xalq maza qilsin, faqat xalqga do'stlar. Maza qilsin dedim. Mashina. Ochiqchaga mana shu foyda qilmayapman. Agar bir arzimagan, agar foyda qilmagan bo'lsam, deb mana qorong'i kechada turibman, normalni foydam yo'q. $3,800 pulim bor, $4,500 pulim bor, lekin Matiz yoki Spark olaman deb yig'ib yuribman. Qanaqa mashina olsam ekan deb o'ylangan do'stlarimiz, akalarimiz, birodarlarimiz uchun hurmatli vatandoshlar, bugun xudo xohlasa, immunatorlar Matizga, Sparkga pul yig'ib yurgan bo'lsanglar, uylar tayyor bo'lsa, agar Gentra, Cobalt, Monza
basoradigan payt keldi. Bugun xudo xolasa Lider Auto City ga tashrif buyurganmiz. Barchaga assalomu alaykum. Barcha gap so'zlar haqiqatlarni oshkor qilamiz do'stlarim. Boshlanish to'lovi bilan qancha qilishingiz kerak? Oylik to'lovi qanaqa do'stlar? Va hurmatli do'stlar, qay tarzda bo'ladi protsess? Nexus avtomashinasi mini ketasi hammasini ko'rsataman do'stlar. Va eng global muammo do'stlar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomashinalardan buyog'i Toshkent shahariga kiritilmaydi va ko'plab katta shaharga kiritilmaydi. Shu savolga ham xudo xolasa Rahmon Alakadan bir fikrini, mulohazasini so'rab ko'ramiz do'stlar. Nima sababdan? Chunki aka ham shu mashinaning ichida yuribdi, shu protsessning ichida yuribdi. Hurmatli vatandoshlar, bemalol murojaat qilasizlar, Lider Auto City ga tashrif buyurasizlar. Manzilni aytadigan bo'lsam do'stlar, o'zgarish mosti bu tomonda, mana o'zgarish mostidan Sergeli tomonga do'stlar, ketishda 4-chi bekat do'stlar. Katta zdaniya, katta Lider Auto City deb do'stlar sariq rangda yozib qo'ygan. Sariq rangli zdaniya. Yo'qda Sergeli bozoridan, Sergeli bozoridan kelishinglarda hurmatli vatandoshlar, o'zgarish mostga ketishda 4-chi bekat o'ng qo'lda katta zdaniya. Bemol do'stlar kelaverasiz. Hozir xudo xolasa akamiz bilan gaplashamiz. Mashinalar juda ham ko'p. Narxlarni sindiraman degan. Ko'ramiz, qani sindirarmi ekan. Qaqshatqich savollar bilan murojaat qilamiz albatta. Videoga like bosamiz va oxirigacha ko'rishni tavsiya qilamiz. Bosaverasizlar gazim. Rahmat hammaga. O'zini puligada. Avtokreditga 15700 sotamiz. Tushuntirsizmi? 700 dollar foyda qoladi-da. O'shani 300-350 dollarini klientni o'ziga qaytarib beramiz bonus sifatida. Aka siz ham eshiting. Qo'yib tur grafikingni qo'yib tur. Sizlar bilan ko'rishmadik. Akajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'lig'ingiz? Qarang aka. Prosta bir fikrlaringizni bilmoqchiman aka. Baribir shu YouTube'da ko'rasizlar, kuzatasizlar. Siz meni oldindan mana tanir ekansiz. Qarang. 700 dollar pul qoladi bitta mashinadan. Bonus beramiz 350-400 dollar. Bizga 300 dollar o'sha mashinadan qoladi. Uni YouTube'da ham aytibman, Instagram'da ham aytibman. O'sha bonuslar odamlarga kerakli narsa. Masalan, balon, qish vaqti, yumshoq balon, Altair, charmxo, bilasizlar. To'g'rimi aka? 200 dollar turadi. Gentra'ning o'zidagi balon 300-400 ming so'mlik balon. Poligiz 35 dollar turadi. Monitoringiz qo'yib berishi bilan 80-90-100 dollar bo'ladi monitor. Mashinalar 90% mikrofon yo'q aka ichida. O'sha bonuslarni qo'yib, chiroyli qilib, bizning 26-larni qo'yib, oyog'im tagiga poliglarni qo'yib, mana bu balonlarni qo'yib berib, chiroyli qilib, sherdan shu 350 dollar bonusi bilan kuzatib o'rganim yaxshimi? Yo'q, shu 350 dollar pulini olib tashab turib, 350 dollar, 300 dollar, 400 dollar o'zimni foydamni qo'yib sotganim yaxshimi biz bonus? Nima deb fikr berasiz aka prosta? Bilmadim. Biz bonus bilan chiqaryapmiz. 100 dollar bilan bonus bilan berib olganingiz yaxshi menimcha. Yo, endi shuni fikrlaysiz. Rahmon aka, oldin xolasini ochgansiz. Ziyoda anaqalarni bonuslarni ko'paytirdingiz. Biz ko'ryapmiz. Buni varimiz hozir men 13-14350 ga olganimdan, ya'ni 350 dollar ichiga bitib ketgan yaxshi. Qo'ya olmayman-da misol uchun. Shunday. Biz optim olamiz buni. Kreditim to'laganim yaxshi deyman-da. Va rahmat. Endi bu narsalar kerak narsa. Poliksiz yurmaydi baribir aka, to'g'rimi? Balonsiz yurmaydi. Taqir tuqur bo'lib yotadi balonsiz. Monitor baribir kerak aka, musiqa eshitish kerak, bari qo'ydiradi. Endi ba'zi birovlar aytayapti, odamlarga 300-400 dollarlik bonus berib, odamlarni aldab chaqirib olyapti degan gaplar uchun xafa bo'ldimda men bonuslarni olib tashadim aka-da. O'sha 300 dollar, 350 dollarni tushirib tashadim narxini. Mendan chiqadi-da odamlar, sarson bo'lib yana shu balonni qo'ydiradi. Boradi, balon uchun bozorga tushadi. Uni ham insoflisini topsa yaxshi. Ana aprisiga o'xshab qolsa, uchrab qolsa tamom-da, to'g'risi. Lekin Rahmon aka gapingiz bo'ldimi, uzr? Siz taklif berayotgan narsa zo'r narsa. Yo, bu kerak-da bu. Mana masalan, aytyapsiz 200 dollar yozsam, boraman deb, balon tushunmayman. Boraman, nech bilsam 250 desa, 200 desa 300 ga qo'ydirib ketishim mumkin. Shu shunday. Shu uchun men nima qilyapman? Balon qo'yib balansirovkalari bilan chiroyli qildirib qo'ydirib beryapmiz. Damlarni o'lchatib tayyor qilib, oyog'on tagiga poligini bollar to'shab qo'yapti. 26 tur benzinni quyib qo'yapti, anerga chiqib o'chib qolmasligi uchun aka. Monitorni ham qo'ydirib beryapmiz misol. Hisoblab ko'ring aka, mana 200 dollar baloningiz, 35 dollar poligingiz, 15 dollar benzinis 20 litr. To'g'rimi aka? 50 dollar bo'lib turibdi. Buni o'zi 200 dollar, 250 bo'lib turibdi. Monitoringiz o'zi 100 dollar aka. 350 dollar. İçinde ustanovkasi bor, balansirovka bor. Bepul hammasi ichida shuna aka. Misol. Tayyor minib ketgani yaxshimi? Yo, mendan chiqib yana sarson bo'lib shu narsalar qo'ydirib yurgani yaxshimi? Bari oladi, bari.
Var mı olattı? Aşkta minik kitken yakışı mı? Minik kitken ha? Şunu da alıp gitmiyorum maşinanın. Maşin her sene alıp gitmem. Böyle kutuya bağırıp, maşin pazarına bağırıp bunu alır geldim. Maşin tayarı alıp töle gelmeye yakışı mıydı? Misal değil miydi? Rahmat Aka Can, canı sağ olsun. Şuna bir vakti izi fikir... yok, herkese gitmeydi. Haa, evet, burası fikirleriyiz de. Ben özüm maşin alganımda, şu narsalarda bağırıp koyduramam. Doğrusu, işte sakınmasam balon koyamam, polik koyamam. Salon nopsi. Bizim barabar manevde çıksa, zaprafkaya açıp duradı, yana kuyduradı şunu. Monitor uchun borib qaysi birini qo'yayotgan deb 8 soat sarson bo'laman. Uni qo'yadigan balaga unga olib boramanda sovuqqa 2 soat turib monitor qo'ydiraman. Undan ko'ra monitordan chiqib ketganda o'sha kreditini ichiga qo'shilib ketadi. O'sha yaxshi emasmi aka? Shu yaxshi, ha? Bonus bilan uramiz demak. Rahmat aka, fikringiz uchun. Yo, baribir aka odamlarning fikrini bilganimiz yaxshi-da aka. Fikrim shu aka. Yo, rahmat. Sizni ham Urganchdan mashina olganmiz. Yo'q, yo'q aka, jon joningizdan. Shunda, shunda aka. Joningiz sog' bo'lsa aka jon. Aka, sizni propiska qayer aka sizniki? To'g'ri, to'g'ri. Toshkent valyutni oling, bepul tushadi. Aka, bu 10 ming dollar qimmat tushadi. Opke mana valyutingni ko'rsatib beraman sizga. Buniki makaniki bu. Mana shu narsani bor-ku hozir. Valyutni olasiz-ku. 250 dollardan 200 dollardan tushadi. Mana buningiz to'g'ri bir 3.5 ming bo'lishi mungkin, lekin manoniz 200 dollardan tushadi. Bo'ldiga shu masalan. Tekin tushadi. Aka, propiska chiqarib ketdingizmi? Bu ikkinchisi kelyapti mana. Bo'ldi akajon. Xo'p akajon. Ha, kela. Hurmatli vatandoshlar, ko'rganingizlardek hozirgina o'zingizlar guvoh bo'ldinglar. Rahmon aka, kakras shu tema, shu mavzu bo'yicha bugun sizga murojaat bilan chiqmoqchi edim. Obunachilar ko'pi kommentariyada oxirgi kunlarda bonusni nimaga yo'qotdinglar? Bonus zo'r edi. Ham vaqtdan ham naqddan tejardik. Shu haqida bitta Rahmon akadan intervyu oling, bir sabablarini tushuntirsin deydi. Aka, shu yerda ustiga kelib qoldim, lekin oxirgacha eshitmadim. Shu haqda bir obunachilarimiz bilan birinchi ko'rishib, keyin ma'lumot berarsiz yaxshi bo'lardi. Tamam, tamam akajon, tamam. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun 22 fevral 2024 yil. Sog' salomatgina mana ko'rishib turganimizdan juda ham bag'oyatda xursandmiz. Videomiz bugun qiziqarli bo'ladi. Like bosib qo'yishni unutmaysizlar. Do'stlaringizga yuborib qo'yasizlar. Narx-navolar haqida qiziqarli bo'ladi. Videomiz ishqilib juda ham chiroyli bo'ladi. Yaxshilab joylashib olasizlar. Iloji bo'lsa televizorda ko'rsalaring, YouTube kanaliga kirib, internet bo'lsa yana ham chiroyli, yaxshi chiqadi. Gap yo'q. Endi hozir mana shu mavzuda gaplashib turdik. Hozir akalardan so'rab, hozir Pipi bolam bilan birgalikda video qilib turdik. Abzor qilamiz deb turib, inshaalloh mana siz ham yonimizga, safimizga hozir birga qo'shildingiz. Xo'p, mana endi yurtdoshlarga tushuntirib beraman. Nima uchun biz bonuslarni qo'yidik-ku? Nima uchun olib tashadik? Xo'p. Hozir men hammaning fikrini bildim. Men endi negativchilarga e'tibor bermayman. Bu birinchisi. Ba'zi bir insonlar haligi avtokreditchi bo'ladimi, bozorda bo'ladimi, salonchi bo'ladimi? Bizlarda masalan odamlarda shu 300-400 dollarlik bonusni beradi, kidiradi, aldaydi degan so'zlardan xafa bo'lib bonusni olib tashagandik. Men har doim videolarimizda aytamiz. Men ulardan xafa emasman. Alloh o'zi hammani o'rni o'rniga qo'yib qo'yadi. Ha, kim haq, kim nohaq, kimda nima deydi, halollik, kimda haliga aldov, kimda yolg'on, uni Allohni o'zi biladi. Biz men rost gapiraman, u yolg'on gapiradi deb men hech qachon aytmaganman. Men faqat videolarimni chiqarganman. Haliga odamlarni aldaydigan mashinaliklardan ehtiyot bo'linglar. Men kimdadir mashinaga ham demaganman. To'g'ri. Ochiqcha gap. Iloji bo'lsa qani o'sha avtokreditchi akukalarimiz bozorda bo'ladimi, salonlarda bo'ladimi? Ular ham biz bilan birgalikda kurashsalar. Shu mana shu odamlarni aldab, men to'g'risi salonimga keladi, nechtasi usti boshini ko'raman, bechora haqiqatdan kambag'al, oddiy inson, molini sotgan. Mahmudjon, shuna qo'lingizdan ushlab turib, aka yordam bering. Umrimda birinchi marta mashina olishim, lekin shunda ham bir apraska tushib qoldim. 3.5 ming dollar beruvdim, chiqadi deyuvdi, yo 3 ming dollar beruvdim. Keyin chiqara olmay u bankdan 4000 bilan chiqadigan bo'ldi deganda men shu 500 dollar 1000 dollar topib bera olmaganim uchun mana pulimni qaytarib berishmadi. Yo bo'lmasam o'sha balani topa olmayapman. O'sha manzilida yo'q degan so'zlariga men rahmim kelib, mana yig'im yonganidan ochiqcha gap. Men aytdim videoda, ehtiyot bo'linglar, aldanib qolmanglar. U bilan men bozorga bormanglar, yo qaysidir avtosalonga bormanglar demayapman.
iltimos qilib aytayapman aziz yurtdoshlarga, faqat to'g'ri tushunishsin. Shavkat aka akamiz bozorda masalan o'zimizni do'stimiz, misol mashin sotadi, mashincha akalarimizga hammasiga salomlar bo'lsin. Avtokreditchi bo'ladimi, bozorchi bo'ladimi, kim bo'lishdan qat'i nazar barchaga assalomu alaykum deymiz aziz yurtdoshlar. Bizi yomonligimiz yo'q hech kim bilan. Hech kimga husumatimiz ham yo'q. Prosta qaniydi ular ham biz bilan birgalikda kurashsa. Misol mana shu mashinnik, mana bu aldaydi yoki bo'lmasa mana bu joydan ehtiyot bo'ling degan so'zni bir ishlatib, bir-birlariga tushuntirsa, sal o'shanda bechora oddiy, sodda, kambag'al, endi pul tursin qo'liga yig'ib, mashin olaman deb niyat qilgan odamni ko'zi mo'ltillab turgan bir bechoralarni pulini olib qo'yib, "Men aytdim, boring 02 ga murojaat qiling." deysiz. 02 ga borgandan keyin yozadi, 02 ga haligi o'g'rini topib kelgandan keyin ham nima bo'ladi? Haligi to'g'ri ishlatib qo'ydim, beraman desa, o'sha surok 6 oyda beraman desa, 6 oydan keyin olar ekan. 6 oydan keyin yana chaqirtirar ekanlar uni. Misol, unda qanaqadir jinoiy javobgarlik kamroq ekanda, tushuntirsizmi? Qamoq orish 5 yilga, yo 3 yilga, yo 10 yilga, o'shandaqa narsalar kamroq. Beraman desa, qamoq orish kamroq ekan. Men aytmoqchi bo'lganim nima? Sharoit o'shanaqa, taqozo shunaqa qilar ekan. Shu uchun iloji boricha aldanmasliklarini maslahat bergandim men. Gapirganim nima? Odamlar aldanib qolmasin deb mana o'zi davlatimizni o'zi, ichki ishlarda o'zi, misol shular bor ekan, yurtimiz tinch. Ochiqchaga bizni mana kecha kechqurun tinch uxlashimizni bir kafili shular. Umridan barakat topsin. Hali voyennilar misol kechani kecha demak sovuqda turishadi. Yo'na to'g'rimi? To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Militsiyalar, PPSdagilar misol, GAIdagilar misol, shular bizni tinchligimiz uchun. Men bu bilan paxta qo'ymoqchi emasman. Men birovga bir narsa demoqchi emasman. Bu haqiqat bu fakt bu. Bor gap. Shular bor ekan biz tinchmiz. To'g'risa. Xo'p, men o'sha mashinniklarga davlatimizni o'zi chiqarib qo'yibdi, firibgarlarga aldanib qolmang. Deb turib o'zlari video chiqarib qo'yibdi, o'zlari haligi nimalarni chiqarib qo'yibdilar, misol aldanib qolmang deb. Yo'na to'g'rimi? Xuddi o'shanda men ham o'sha narsani bir o'zim ko'zim bilan ko'rganim uchun, dilim yongani uchun, yuragim kuygani uchun pastani video chiqaramanda mashinniklarga aldanib qolmanglar deb turib. To'g'risi rahmim o'sha odamlarga kelgani ko'zim bilan ko'rib, haligi insonlarda bechora sodda insonlarda videoda ko'rib turgan insonlarda misol 98% boring 95% aqllidir misol, qayerdan olishdi bilardir, misol shustridir, chaqqondir. Lekin haligi 5% odamlar borki oddiy insonlar. Ular ishonuvchan, haligi nima deydi? Shuna qo'liga berib qo'yadi. Mashinani ko'rmasdan ham berib qo'yar ekanlar. Men bu bilan bir joyda shunaqa qilar ekan demayapman. O'shanda insonlardan ehtiyot bo'lsinlar dedim. Avtokreditchi do'stlarimiz, akukalarimiz, meni yomonligim yo'q hech qaysilaringa. To'g'risi, dillaringga olmanglar. Naborat birgalikda kurashishimiz kerak. To'g'ri. Endi esa mana bonusimiz haqida gapiradigan bo'lsak, bonusimiz haqida. Men har doim videoga aytganman. Mashinaning narxi misol 14 ming dollar. Tan narxi o'zimiz olib turibmiz. Misol 14700 dollarga sotib turibmiz. 700 dollar foyda qilib turibmiz. To'g'rimi? O'sha 700 dollarni ichidan baloningizni o'zi 200 dollar. Keling, mana ko'rsataylik. Mana masalan, mana shu balon, mana kesinlar, ko'rsinlar. Mana charimxo. Charimxo eng yumshoq balon. Ikkita osi bor masalan. To'g'ri. Buni mana biz nol narsa mana shu balon aka 50 dollardan. Yubo joyda so'rab ko'rsinlar. Ham qimmatroq lekin. Qimmat. Endi optim olamiz biz. To'g'ri. Bir konteyner, bir kamaz olganim uchun arzon olamiz biz. 49 dollar, 49.5 dollardan tushadi bizga-da, to'g'risi. Boring 50 dollardan bo'lganda ham 4 dona baloningizni o'zi 200 dollar, to'g'rimi? Hoppa. Qoligingizni o'zi 35 dollar bir optim olamiz. 35 dollar originali 35 dollardan olamiz mana shu qoligda aka. Bozorda borib ko'rsinlar mayli. Mana yozuvlari bilan mana turibdi mana aka. Chevrolet yozuvlari bilan 35 dollardan olamiz mana shuni aka. Endi hisoblasinlar. Men mayli xafa prosta men o'sha so'zlardan bonuslarni berib aldaydi degan so'zlardan xafa bo'lib bonuslarni olib tashladim. Lekin 95% kelgan odam aytayapti, aka bonusi bilan bering. Nimaga degan savolimga chiroyli javobni berdilar. Hozir uni ham aytaman. 35 dollar 20 litr benziningiz mana aka
Hamma narsa so'z isboti bilan bo'lish kerak. 95 bizin ekan. 95 bizin. Boring mayli 80 deng. Boring mayli 92 deng mayli. Chun 95 demang mayli. Buni ham gapirib chiqmasin bitta yarimta insonlar. Xo'p, 20 ta bizin ekan. 20 ta bizningizni o'zi ham 15 dollar pul bo'ladi. Doğru. 15 dollarga shu 35 dollarni qo'shing to'liktikini. 50 dollar ikkalasi. To'g'rimi? Baloningizni o'zi 200 dollar, 250 dollar bo'ldimi? Doğru. Monitoringizni o'zi 100 dollar aka, 80 dollar, 90 dollar. Qo'yib berishi, orqa kameralar bilan 100 dollar pul oladi qo'yib berish bilan. Boring 80 dollar olsin mayli. Buni ham hisobini bozordan borib so'rab ko'rsinlar. Nech pulligini. Katta monitor bu. Mumunchigina monitor emas bu. Yaxshisi bu. 70-80 dollar bo'lsin. Qancha bo'lyapti? 250 dollarga 80 dollar, 100 dollar qo'ysangiz 350 dollar bo'lyapti. To'g'rimi aka? Viloyatdan kelsalar biz ana chirib qolgan, haligi kim to'g'ri kelsa borib yotadigan hostislarga olib bormaymiz klientlarni. Bizni olib boradigan gasnisalarimiz lyuks gasnisa. Ochiqcha gap. Ertalab zavtriklari ham bor. Aka, gapingizni oldim. Shu paytgacha shu gazinsani hech ko'rsatmagan ekanman-da. Xudo xolosa bugun video qilib, mana shu videoni oxiriga qo'yib yuboraman aka. Bitta video qilib olding bor. Zavtrikini o'zingiz borib yoting shu yerga. O'zingiz shu yerga borib yotib yuribsiz, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Bir marta, ikki marta uyimga mehmon bo'ldingiz, bordik, o'tirdik. O'zingiz o'sha mehmonxonaga borasiz. Gap yo'q. Hech ko'rsatmagan ekan. Odam o'zingga ravo ko'rgan narsani o'zgaga ravo ko'r deydi. To'g'ri emasmi? To'g'ri aka. Bugun mana shu yerga borib qolasiz-ku. Bir shu yerda video qiling aka, odamlar ko'rsin. Qanaqa gasizada yotibsiz. Zavtrikigacha do'stlar, ertamangi zavtrikigacha. O'zingiz yegansiz, to'g'rimi? Zavtrik. Yolg'on aytyapmiz. Yo'q, to'g'ri aka. Ko'rsataman endi video. Allohning oldida biz unaqa bir nima deydi, kirdi chiqdi bo'yotgan joylarga olib bormaymiz odamlarni. Chunki oilasi bilan keladi. 100 ming so'm, 200 ming so'm qimmat bo'lsa ham, shunday joyga olib boramiz-ku. Maza qilib yotib turib, ertalab zavtrigini qilib, yana vaditillarimiz o'zi olib keladi aka. Yuvinadigan joylarigacha kerak bo'lsa do'stlar, ko'rsataman sochiq, shampun, hamma yo'g'ini. Ha, to'g'ri joy aka. Ana bu, masalan, arzon joylar bor. Men o'sha kistamda 100 ming so'm arzon, 150 ming so'm arzon joyga olib borib, 200 ming so'mlik joylarga olib borib tiqsam bo'ladi. To'g'ri. Lekin u yer otoyimxona bo'lib yotibdi aka. To'g'risida kim xolasa kirib chiqadi. Meni oldimga keladigan insonlar ayoli bilan top-tozagina farzandlari bilan keladi. Ochiqcha gap. Men o'sha narsalarni hisobini olayman. Oilang bilan bir xonada yotgan bo'lsangda, nariyada bir gap so'z, har xil nima bo'yotgan bo'lsa, u oilangni oldida uyalib qolasan-da. Men o'sha narsalarni o'ylab turib, men o'shanaqa joylarga yuborman. Mayli 150 ming so'm pulim ketsin lishni, 200 ming so'm pulim ketsin. Alloh menga beradi. Berib turibdi ham, Xudoga shukr. To'g'ri aka. O'shanda men o'sha insonlarni o'ylab, oilasi bilan keladi. Halolgina, milolgina oilasi bilan keladi deb men shu yaxshi gasizalarga joylashtiraman. Men endi bu bilan kimdir yomon gasizaga joylashtiradi demayapman. Men o'zimda ichimda o'tib turgan his tuyg'um bu. O'shani ham o'ylayman. O'sha inson meni deb kelyapti, oilasini oldida uyalib qolmasin, qayrisi go'rdagi joyga olib ketib tashadi bizni deb turib, o'ylamasin deb men o'sha ichimda o'sha his tuyg'u o'tgani uchun yaxshi joyga olib borib qo'yaman aka. O'zingiz ham shu yerga borasiz, shu yerda yotib yuribsiz. Ha, necha marta bordik. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Mana endi hisoblasinlar. 200 dollar balon, 35 dollar polik, 235 dollar, 15 dollar bu, 250, 100 dollar bu, 350, 30 dollar, 40 dollar gasinsani o'zi. Bilasiz, arzonga ajiz emas. Bilaman, bilaman. 400 dollarga borib turibdi aziz yurtdoshlar. 700 dollar mashinaga qo'ygan bo'lsam, boring 800 qo'ygan bo'lsam, 400 dollarni odamlarni o'ziga qaytarib beryapman. Boyagi bonus so'ragan odamlardan savol berdim. Aka, nimaga bonus so'rayapsizlar? Nima uchun desam borku, mana haqiqat javob, odamlar biladi baribir. Rahmonali e'tibor bermang u negativchilarga. E'tibor bermang sizni gapirib chiqadiganlarga dedi. Nimaga desam, men dedi shu narsani chiqib 400 dollarga pulim qolmay qolishi mumkin. Vaqtim bo'lmasligi mumkin borib olishga. Yoki bo'lmasam, men dedi grafikda ichiga bu dedi 400 dollar kirib ketyapti dedi. Ichimda og'ritadimi dedi. Bo'lib to'layapman-da uni men pulini 3 yil 5 yil deyapti. Arzamagan puldan tushadi-ku deyapti. O'sha bilan deyapti ishim bitib ketadi deyapti. Men bu narsalar uchun agar bu narsalar odamlarga kerak emas narsalar bo'lganda edi, masalan, bu narsalarni men bermasdim bonusga. Bu kerak narsa-da bu. Mendan chiqib baribir shu narsani olaman. Olinadi. Baribir olmaydigan narsa. Olasa olamasa olinadigan narsa. 20 alter bizining nima u deb bir negativ yozgan. 150 ming so'm pul bo'ladi. Shuni ham qilib beryapmiz. Manerdan chiqib o'chib qolmasligi uchun. Chunki zavoddan nimadan olinganda bularda ichida unaqa bizin
20 litre, 10 litre bu muydu? Doğru ki. 2 litre içi de bizim böse böyledi, bu mesela uçasan. Kolasan bir 100 metre yürüp, uçup koganlar kança bana aitsen. Like basıp koyunlar, köçede salondan op çıkıp uçup koganlar kança bana. O çıksa gel. Ya ben terege hazırlar ki. Ana şunda, şu üçün ben şimdi karar kıldım, uça insanlarda menge bugün hürmatını, ben şimdi bonus koyamam. Maza kısınlar. Rahmet ege katta, halk kaldı. Olmaz mı? Maza kısınlar. Ben şimdi itibar veririm mi o adamlara? Çünkü 95% köyden adam ayeti yaptı. Rahman Ali bonusu bile vereyim. Biz bari o şey grafikte içi kırıp getirdi. Mali şu 200-300 dolar kuda versin. Zaten manşerden tülüp buradan git hemen asamızı kıldırıp getirdik diye yaptı. Hı hı. Doğrusu da şu üçün yurttaşlarla bonus bana ki. Olsunlar. Maza kısınlar. Şehirde özümde kodumlarım var. Hizmatını kıladı. Balonlarını koyduradı. Balansrofkasını kıladı. Damlarını ölçetadı, oyak günasını tayga top tozugini, poligini koyadı, bizinini kuyuberadı, monitorunu kuyuberadı. Bana menden monşun olgan adamlar, bir komentariyada fikirlerini bildirinler. Bizlerde kanday, komfort var mı? Adamlarga bugün hürmat, izzat kanday? Şu hakkıda bir fikirlerini bildirseler. Komentariyada dostlar yazıp koyular. Fakat videoda mı yok ki amalda mı bu ama? Ha. Albatta yazıp koyular. Şimdi, eğer kegenler var. Köpçilikte fakat gapı da var. Bazı buralarda misal insanlar şuna böyledi. Bir hılı gapka boy böyledi. Amalda yok böyledi. Doğru. Doğrusu da gapıradı öyleyiz ki bu tağda uğrup talgın kutu şeydi deyip. Lekin amal nöl böyledi. Ha kimdir bazılar? Gapırmaydı. Amalda öldüradı. Zor iş kıladı. Ay, bazı bir insanlar var. Bunlar cüdeyim kam yok böyledi. Kam böyledi. Ham gapıradı. Ham kıladı. Doğrusu da o çıkça gel. Ben 5000 dolar aylık taklif kıldım, 10000 dolar aylık taklif kıldım. 4 de diploma bile geldiler. Ben boşluk bugün ben, 500 talep adam işletken ben. Ben zam hakim bugün ben, ben mamdaka bugün ben. Hakem, bana bundan geldi adamlar. Beni 20% işimde kıl olmaydı. 50% işimde kıl olgen adam böse borka, 50% işimde 10000 dolar taklif kılaman. Şunu küçülü adam kesin, adamlarga hizmet kursatı olsun. Her bir adam ötürgen adamga içi küysün. Bu insan nime götürüp deyip şu insan bilen varıp sohbetleşeydiğin adam topu almadın mı? Önce prosesim böse üçüncü, törtüncü prosesimde kaçıp getirdiler. Doğrusu da bir de proses köp eke. Sana verirse sana veremez. Maşın kegende grafik çıkarıladı. Grafikten kiyin tılhat götürdü. Tılhattan kiyin kasaga varıp tulav götürdü. Tulavdan kiyin bankka götürdü. Bankka ötkende bank tekşiradı, toza çıkadı mı? Toza çıkandan kim bu bank şu prosesi vaktide notariska çıkadı. Notaris oldu, sot tıkladı. Bollar moşun bilen gelgen numerge ketişadı. Borum numer olup gelişadı, daveriniz bilen bir gelikte. Misal, Sırdaryo'dan olup gelişadı, uyerden oluşadı, bir yerden bollar itte mihnat kıladı. Oşa numer vaktide kele yaptı mı, yok mu? Notaris vaktide işini kıl yaptı mı, yok mu? Çay içi ötürgen, yok mu? Adamlar manada beçerler sarson bu ötürgen yok mu? Mesela o şey kütüp durgen vakti de korna açıp kaldı mı ana adamdı? Beçeri kütü etken adamdı. Yok mu? O insandı kandı içide hısuyu kütü yaptı. O şey narsalarda bilip, o şey narsalarda tekşirip, o numer çıkkandan ki zapretke koyuş gerek. Zapretke koyuş davrıdı ise hatınını razılık gerek böyledi. O prosesler bitkenden ki adamlarga bana belirlediğim bonuslar koyuldu mu maşını da? Onu kontrol kılış gerek böyledi. Bu maşın çıkıp etkenden ki örneğe maşın op geliş gerek. Bu maşındı hani kontrol kıladı. Maşınlar tekşirildi mi? Kraskası yok mu? Hakikaten ham özü tekşirip çıkış gerek. Rahbar şuna böyledi. Doğru. Beni iş onas mı? Eğer 40 saat bir günde bölgende ben hiç bulmadığımda 40 saat işlegen bölardım. 5 saat okulab. 43 saat işlegen bölardım. Vakt yetmeydi menge. Ben özüm kılama hamasını. Her bir kodum kıyan işte arkasından özüm tekşirip çıkamadım. Arkasından özüm tekşirip çıkaman, hiç olmaganda 20 dakikadan işiden bir tasta hata topu çıkaman. Toğrulup çıkaman hamasını. Eğer uşandayı kımasayız, üstüde özüz bulmasayız faydası yok. Ben bazı joylarga okşayıp, bitti videoga çüşüp durup, ya bulmasam gapırıp durup, keti varıp, uyumga borup, uykunu uğrup, ya restoranda yürüp, ya saat 5 böldü, benim iş vaktim tükadı. Onda kıymaz. Ben şu halkta, o şey insanlarda, manerde keldi mi? Hatta ki o şey insanlarda işi bitmeye kalsa abetim diyeyim kımıyman. Oldular da duraman, aka sizler de işleyin. Bitki zaman ki abet. Yok Rahman Ali kırın kırın abet kıvalıyım. Yok. Ben o şey insanlarda işini bitki zaman tamamından ötmeydi. Bir insanda işi bitmeyi sıkılıp dursa da ben hanımda kırıp mazda kılıp avukat yesem. Ben o şey tuğulgen iken ben. Açıkçası.
Mega o'shanda bemalol odam bo'lganimda edi. Moj sochlarim joyda turgan bo'larmidi? Ochiqchada. Endi buni Alloh biladi-da. Odamlar ko'pchiligi misol 90 ga, 100 ga, 80 ga kirishi mumkin. Uni Alloh biladi. Lekin biz shuni bilamizku, har bir narsaga nishd qilib, har bir narsaga siqilib, har bir inson uchun uni unga jon kuydirib, mana shuni qilganimiz uchun biz 70 ga kiramizmi yo'qmi Alloh biladi ona. Duolasin bizga. Inshaalloh. Xalq duo qilsa bo'ldi. Shu insonlar bizning insonimiz, bizning akukalarimiz, opa-singillarimiz shu eshitib turgan so'zimizni eshitib, mani duo qilsalar bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Kommentariyaga chiroyli duo qilib qo'ylar jigarlar. Alloh beradi. Ma'qul kelsa oladilar, ma'qul kelmasa olmaydilar. Hech kim hech kimni majburlab mashina sotmaydi. Prosta duo qilsalar bo'ldi. Qani har bir inson menga o'xshab o'z vazifasini klient kelganda to'g'ri bajarganida edi. Bizning yurtdoshlarimiz maza qilib, yana ham maza qilgan bo'lardi-da. To'g'ri aka. To'g'ri. Bir joyga borasiz, o'tirib turing dedi. Sizning ishingiz qolib ketdi, u boshqa ishni qilib yuraveradi. Bir so'rab qo'ysangiz, hozir bo'lyapti, bo'lyapti dedi, u ishlamayapti. Men bilib turamanda, ukajon, mana shu bitta knopkani bos, meni ishim bitadi, men ketay deyman. O'sha narsalarni bilib, odamlarni sarson qilib turgan o'sha nima deydi, ba'zi korxonalar, misol, ishxonalar bor misol, uydagilar bilan gaplashadi, klient betora o'tiribdi. Uni kim biladi, bolasi balansadami, uni kim biladi, uyiga borib ovqat qilish kerak eriga, bola chaqasiga, uyiga borib kirini yuvish kerak ayol kishi yoki erkak kishi ro'zg'or uchun tursin pul topishi kerak. O'sha narsalar u o'sha o'tirgan xodimni yuragidan, his tuyg'usidan o'tmaydi u narsalar. Shuning uchun o'tirib turing dedi. Sal agar qattiqroq gapirmoqchi bo'lsangiz, boshliq yo'qda dedi. Boshliq qo'l qo'yish kerak dedi. Boshliq xonasida. Ha, boshliq xonasida o'tiribdi. Yo'qda dedi. Men o'zim to'g'ri kirib borganman boshlig'ini oldiga, nechtasini. Mana senga boshliq kerak bo'lsa deb turib. Haqiqiy xalqsevar boshliqlar topish juda ham qiyin. Haqiqiy xalqsevar, inson sevar boshliqlar juda ham kam. 10 ming dollar beraman, kesinlar. Haqiqiy boshliqlikka da'vogar bo'lsa, haqiqiy shu xalq uchun jon kuydiradigan boshliqlar bo'lsa, kesin 10 ming dollar beraman. Kellar akalar, bormi? Bir oyga 10 ming dollar beraman. Endi esa yurtdoshlarimiz zerikib qolmasliklari uchun bularga bitta abzor qilib, mashinalarimizda narxi, naqqa nech pul, avtokreditga oyiga qancha to'lanadi va bosh to'lovi qanchadan chiqadi misol, necha yilga beramiz? O'shalar haqida yurtdoshlarga ma'lumot berib o'tsak. Nima dedingiz? Boshlaymiz aka. Akalar, foydali gaplar bo'ldi. Albatta, xulosa chiqaringlar, tanlovda adashmanglar akalar. Shuncha gap bo'ldi, o'zlari kerakligini ovoylar va like bosib qo'ylar. Biz boshlaymiz, davom etamiz jigarlar. Qani Nina xonim mana kutib o'tiribdi. Nina opa ham ancha bo'ldi lekin chiqmaganiga. Ha, Nina hozir. Bir Dubay mubayga jo'natib yubormadingizmi? Tamom kelib bordi. 2-3 ta joy ochib qo'yibmiz, o'sha bilan yugur-yugur bilan yuribdi. Aziz yurtdoshlar, mana Darkmon Blue Gentra full pozitsiyasi. Lyuki bor, ABS-i bor, saka diskasi bor, hamma narsasi bor. Faqat maytafoni yo'q. 90% mashinalarda maytafoni yo'q. Bu avtomashinamizda hamma joydan so'rab ko'raversinlar. Men u yer arzon, men arzon, qimmat demayapman. Biz narxini sindiraylik deb birga harakat qilyapmiz. Hammamiz birga narxini sindiraylik deb. Xalq uchun bu ham. Xalq uchun bu ham. To'g'risi. Xo'p. Bu avtomashinamizda naqd pulga 16200 dollarga beramiz. Naqdga 16200 dollar Darkmon Blue. Eshitsinlar. Darkmon Blue full. Eng fulli bor. Biz ham yo'q bor. Naqd pulga. Naqd pulga sotganimizda mashinada aformat qilib oladigan davrda aformat pulini klientni o'zi to'laydi. Notarista chiqib. O'zi to'laydi, nomiga o'tkazib oladi. 15-20 daqiqada aformat qilib beraman nomiga. Bemalol qo'rqmay kelaversinlar. Shu yerda notarist o'zi ham shu yerda. Demak, avtokreditga bo'ladigan bo'lsa, avtokreditga esa 30 ta bo'lam, общий 75 tamiz shu protsessga yuguradigani 30 ta, u yuguradigan odamlarga abet qiladigan, zavtrik qiladigan yurtdoshlar haliga abetni ochqoq qilgan, ochqoq qolganda abetga olib kiradigan powerlarimiz bor, 2 ta power yordamchisi bor, 3 ta uborkachi bor, bonuslarni beradigan akalamiz. Xullas 70 ta odam ham hammasi xizmatda bo'ladi-da, avtokreditga berganda. Agar naqdga berganda bor-ku, mana yerga 2 kishi o'tirsak yetamiz. 70 ta odam kerak emas. To'g'ri aka. Naqd pulni sanab olamiz, tepaga chiqing, notarisga qo'l qo'yib ketaverasiz deymiz. Bo'ldi. Qo'l qo'yadi,
hayır aka deysiz, hayır dedi, ketaveradi bo'ldi. Tugadi ish, o'sha yerda tugadi. Avtokredit desa 70 ta odamim yuguradi o'sha odamlar uchun. 3 kunlik, 2 kunlik ishni 1 kunga qo'yibmiz. Avtokreditga esa 5100 dollar bilan 12 ta viloyatga sumovoy valyutni kreditimiz 12 ta viloyatga hali berilgan yo'q. Kutib turibmiz. Sabr qilib turibmiz. Qachonki men ishonch hosil qilaman, Rahmon Ali bos endi mana dedi. O'shanda valyutni kreditni yurtdoshlarga 12 ta viloyatga deb turib chiqaman. Ungacha hozir sumovoyda aytaman. Sumovoyimiz esa 12 ta viloyatga va Toshkent shahariga 5050 dollar bilan chiqadi. Viloyatga bo'ladigan bo'lsa, oylik to'lovi 6 million 100 ming so'mda tashkil qiladi. 5 yilligini aytayapman. 5 yilligini aytayapman. Buni ichida barcha xarajatlari bor. Оформление, номер, техпаспорт, запрет, sug'urtasi, komissiya uslugasi, barcha xarajat shuning ichida. Xo'p, valyutni kreditimizda bo'ladigan bo'lsa, Toshkent shahar, Toshkent viloyati uchun 5200 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 344 dollarni tashkil qiladi. 5 yilga 344 dollardan. Qani hamma grafikda shunday aytsin. Xuddi shunday oylik to'lovi, bosh to'lovi, naqd pulga nech pul, mashularni aytish kerak. Mana bemalol kelersizlar. Bemalol. Valyutni kreditimiz Toshkent shahar, Toshkent viloyati uchun. Va mana shu aytib turgan narsalarimni ichiga polik, benzin, monitor qo'shib beramiz. Mana shu aytib turganmiz. Bular kerak emas desa, to'rtta yumshoq balon olsin, sovg'a. 200 dollar turadi shuni o'zi ham. Podarka. Kelganda bonuslarini Zoirjonni o'zi bilan kelishib olib ketaveradilar. Bonus kerak emas degan odam bo'lsa, mana shu aytgan narximdan yana 200 dollar kamiga olib ketaversin. Ana do'stlar. 200-300 dollar kamiga qilib beramiz. Bemalol. Faqat do'stlar, bonus kerak bo'lgan paytda haligacha shartnomani yozish bo'lish kerak. Grafikda avtomashina xarid qilganingizda bonusni kelishdingizmi? Grafikingizda tayiga yozdirib qo'ying. Pollik, benzinmi, monitormi, to'rtta yumshoq balonmi, kir mashinami? To'g'risa. Kir mashina ham beramiz, kerak bo'lsa. Faqat kelganda boshida aytish kerak. Menga bonusini qo'shib berasiz. Uyda ayolimni bir xursand qilmoqchiman desa, shu bonusi bilan hisoblab beramiz. Yo'q, bonus kerak emas deydigan bo'lsa, biz bonus hisoblab beramiz. Bemalol kelaverishsinlar. Tanlovda adashmanglar, akalarim. Kelaverasizlar. Mana shu bezlik mashinam bor-da. Bir dona qolib ketdi. 23 5 probek. Mana shu avtomashinamni 15 ming dollarga berib yuboraman. Naqd pulga, bezlik. Abezi bor aka. Ha. Abezi bor. Naqd pulga 15 ming dollarga berib yuboraman. 15 ming dollarga do'stlar, naqd pulga kelinglar mana. Bemalol. Keyin avtokreditini ham aytib ketaymikan. Bezlik bitta ichkariga kirgizdirib qo'ying. Bezlik. Grafikni otsenkaga otsenka qilib chiqaring. Bezlikni sumovoyga, valyutniga ham chiqaring shunday qilib. Lukni nimasiga uring? Otsenkasiga. Xo'p, qaysi birdan ko'rsatamiz endi aka? Xo'p, mana oq jentramiz, pul pozitsiyasi. Oqi ham bor, qorasi ham bor. Narxi bir xil. Xohlaganini olsinlar. Oq dedilarmi, qora dedimi? Naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, olib qochib o'tirmayman. 17 ming dollardan olib ketaversinlar. Rasprodaja. Rasprodaja. Ha, aka issiqgina kofeni ichib, tepaga chiqib notarsga qo'l qo'yib, bemalol mashinada olib ketaveradilar. Chertib, ko'rib, bemalol. Bu eng fuli oq aka. Eng fuli oq. Eng tushunarli. Bozordan surishtirib ko'rsinmi aka narxini? Aka lubboy joydan surishtirsin. Do'stlar, hisob qo'yinglar. Ha, bizni bu mashinalar ba'zi joylarda, misol, men yomonlamayman. Eshitib turibmiz, misol, abes qo'yib sotayaptilar. Hop. Ehtiyot bo'lsinlar. Ehtiyot bo'linglar, aziz yurtdoshlar. Lukam zavodskoy luk emas ba'zilarda. Luk qo'ydirib sotayaptilar. Mana bezluklar 15 ming dedim-ku, ha? 600 dollar, 700 dollarga luk qo'yapti. 15 700 ga tushyapti. 16,5 ming, 17 ming shularni pahosiga sotayaptilar. Bozor bir joydan misol 100 dollar, 200 dollar arzon ekan desa, haliga yugurib ketavermaslik kerak. Endi bu bilan menda sifatli zo'r narsa qolganlarniki sifatsiz demayapman. Prosta sifatga ham e'tibor beraylik ozgina. Oladigan narsamizning mahsulotni nima ekanligini ham ozgina bilaylik. To'g'ri aka. Ha. Sho'rva ana aytadiku, arzon narsani sho'rvasini ittatimas deb. Biz ham hali bu dunyo qo'yib turganimiz yo'q.
Karalarını 16.800, 16.900 özümüz yaptırıpmız. Genimiz bile 17.000'e düşüptürüptü. 17.000'e yap getirirsinler. Mehnat kımıyımız çünkü onunla. Mehnat kısa ne var? İkide üstten bir kuradı. Tepeye nataraşka çıkıp gende verin sop kalamız bu ilde. Onunla mehnat kılınmıydı. Ben malal yap getirirsinler özünü pülüge. Demek bu hafta maşinamızda akı, karası 17.000 dolardan nakt pülüge alıp getirirsinler. Hafta kreditke böyle digon buysa 12'te vülayetke bir malol geliyorsunlar. 6.000 dolar bilan çıkadı Sumovay grafikimizde. Aylık tölavu ise 6.100.000 isimde taşkil kıladı. 5 yılge. 5 yılge. Toshkent şahar, Toshkent vülayeti için valutni kreditimiz 6.300 dolar bilan çıkadı. Aylık tölavu 6.000 bilan hem kabir hemen keseler. 5.900 bilan hem kabir hemen keseler. Ana olmasa kele. Keseler. Gelirler. 345 dolarını taşkil kıladı. 350'ye mas. 145 dolar. 145 dolardan full pozitsiyası. Ben malol gibi o getiriyorsunlar. Valutni de şuna yetişim gerek. Toshkent şahar, Toshkent vilayeti de az 2 günde vakt olamız. 2 gün olmaz. 1 günde bitiramız. Lekin 2 günde vakt olamız. Tabi bir kana kadar klientte özünü mamması bilen. Yok ki hatunun op gel olmay. Yok ki keç kep kalıp. Misol kegen halatları da ikinci gününde işini bitirip yaramız. İşlep durgan iş günü böyledi ki. Düşanba, seşanba, çorşanba, payşanba, cümme günü. Cümme günü boşluğun narsamızda şanba günü hem çıkarı var olamız. Benim malol. Bizde sumovoy boyutça benim malol 7 gün hem işleyemiz. Biz vıkadını işleyemiz. Geliyorsunlar. Aka yine bitti sol. Köpçülük et yaptı. Olduğundan zaklat verip koysayık de yaptı. Şahdan bir tane malumat bir olsa oraya sorup getirin de yaptı. 10 gün bu sefer işle götürürüz o şamaşını satmayı. 15 gün bu sefer işle götürürüz. İyin kamı misal 500 dolar bir adı. Hop. 300 dolar bir sefer mayla. 10 gün bu sefer, 15 gün bu sefer o şey insan için işle götürürüz. O şey kelişilgen müddette kim edigen bu sefer zakladı küya da. Sababı var. Eslep koyular. Nema için zakladı küya da. Biz o şey avtomaşinada misal pulunu alıp abarat kısak faydalanamız. Bizim misal kreditlerimiz var. Yaşırmayımız misal. Anca kredit op koyup man. O şey kreditlerim misal faiz işlevi atıp da. Ma bunu 15 gün bana yerden 10 gün koyup koysam bu faiz işlevi atadı bunu pulu meyinde. O şey uçun. Bu mesela ma o şey pul diyem amastım adamlardan. Şu mesela aka 10 günden ki al almaydı gön buldik digen diyem. Ben amastım. Ha bitti laboçu. Damaz, damaz oldu. Bitti akamız. Beni ançıdan beri kuzatıp yürürken şu sözünü aytıp koyaman. O şey narsanı aytıp öteman deyip durup söz verdim. Kaynatasıydı ya toğalarıydı. Şehirde özü koşunu böladılar. Yakşı insan. Kaynatası 500 dolar verdi. 3. Mart mı? 2. Mart günü keleman Rahman Ali deyip durup manakay damazga dedi. Olup keteman deyip zalog verdi 500 dolar. Keyin jannlari uyam qaynatasigami obermoqchi bo'ldi da uydakilariga podarka qilmoqchi bo'ldi 400 dollar pul berdi u kishi ham damaz uchun da aradan 3 kun 4 kundan keyin qaytib keldi da aka sal mamdagi vaziyat nitoroq bo'lib qoldi shuning uchun uzr so'rashga keldim pul olib ketishga kelganim yo'q zaklat nima ekanligini bilaman kuyishga roziman deb turib o'zi aytdi men aytdim aka siz men u daraja noinsof inson emasman Mana onda mana zakladingiz yarimi, yarimini olib qolaman dedim. Xursand bo'lib quchoqlab, men aytdim, o'sha qolgan zakladini pulini ham aka ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, odamlardan topadigan foydamizdan, o'sha 100 dollar, 50 dollar, 200 dollar zaklad berib qop ketadi ba'zida, o'sha pullardan misol yig'ib, o'sha kambag'al insonlarga, oilasi misol qiynalgan, beva bechoralarga, o'shalarga aka İhsan kılıp veremez aka. Bizge kereyemez o pulları. Ne yapıyor aka? Açıkça aka. Razı bulup aka, bana şu bulmasam benden o şey ihsanıyız ya koçasız deyip durup 200 dolarını özü taşıp gitti şu balanı. Küyüşke razı mı deyip gitti. Lekin ben 200 dolarını aldı, 200 dolarını o şey ihsanıyız ya koçasız aka deyip gitti. Koçta beni körüp durgan bu ses, canı sağ olsun. İlahiyem, anı şuna hamamızı ihsançılardan kılsın Allah'ım ilahiyem. O'zi addushi berib ketdi. O'sha turizmni ham olmayman dedi. Men aytdim, "Yo aka, hali aradan 3 kun 4 kun o'tdi. Menga kerak emas 400 dollaringiz." Dedim, "Aka, bo'lmasam yarimni olib qoling," dedi. "Siz ehson tarqatasiz bilamiz," dedi. "Olib qoling, men roziman," dedi.
Aka ihsoningiz Alloh dargohida qabul qilsin inshaalloh. Og'aynlarim bor, o'rtoqlarim bor, hammamiz xudo xolasa qo'shilib inshaalloh sal issiq chiqsa aka ihson tarqatishga yo'lga chiqamiz inshaalloh birgalikda. Xudo xolasa. Ha, like bosib qo'yasizlar do'stlar. Bosorasizlar jigarlar. Qorasidan so'raganlarga akalar. Bu bezluk aka. Bezluk. Bu qoramas ekan daji. Dark bu aka. To'g'ri. Bu Dark Moon. Qarang aka. Bezluk hamma narsasi bor, faqat lyuki yo'q. Dark Moon svetini 14700 dollar qilib beraman. Rast prodaj olib ketaversinlar. Avtomat korobka aka. Ha, bezlari bor, faqat lyuki yo'q, xolos, full, do'stlar. 14700 dollardan olib ketsin. 4 dona bor. Olib ketaversin. 4 dona. Buni qora sveti bo'lsa, hozir qora svetini olib kiradi, u haqida alohida ma'lumot beramiz. Demak aziz yurtdoshlar, mana Gentra Bezluk avtomashinamiz tan narxi naqd pulga 14700 dollardan raspradaja 4 dona qolgan olib ketaverasizlar. Bosh to'lovi 4700 dollar bilan chiqadi Sumovoy 12 ta viloyatga. Bemalol tashrif buyurishlari mumkin. Oylik to'lovi 5 million 720 000 so'mdan tushar ekan. 5 yilga. Xo'p, Toshkent buni ichida barcha rasxodlari uchun ichida. Toshkent shahar, Toshkent viloyati uchun 4800 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 320 dollarni tashkil qiladi. Do'stlar, Gentra 320 dollardan Gentra bemalol 4800 dollar bilan. Bonuslar ichida 4800 dan boyagi bonus bor-ku, qo'yib berayotgan ekamiz. 400 dollar shunday ayirvoylar. 400 dollar ayirib ko'ringlar. 4400 dan bosh to'lov Matizni puliga akar bosorasizlar. Shunday. Yana shuni aytib o'tishim kerak, aziz yurtdoshlar, bu majburiy emas. Avtomashina xarid qilganingizda har doim aytganman. To'laydigan to'lovingizni bosh to'lovingizni ichida kamida 1.5 ming dollar pulingiz bu rasxodingizga ketadi. Shuni unutmang. Hech qaysi bank yo'q tekiniga qilib beradigan. Конечно. Ochiqcha gap. Sug'urta qilinadi, notaris qilinadi, оформление qilinadi, haligi nomer oladi baribir, zapret qo'yadi. Komissiya ustugasi bor, o'zi bankda o'zini shu narsalarni oladi baribir. Baribir shu rasxod ketadi kamida. Shu uchun mana shu narsani aytib o'tishim kerak. O'sha to'lovlaringiz esa sizni bosh to'lovingizda ichida bor. Bu birinchisi. Ikkinchisi har doim videoda aytib o'tganimdek, yoningizda sizga yordam beradigan inson bo'lsagina avtokredit oling. Yoningiz bitta o'zingiz bo'ladigan bo'lsangiz, tavakkaliga Yandex qilaman. Yoki peshonamdan bir gap bo'lar, biron ish qilib ko'rarman deb o'sha qo'lingizdagi 4-5 ming pulingizga ham ayrilib qolmang, kuyib qolmang aziz yurtdoshlar. Akalar, men aytdim-ku, mashina olish uchun odamlarni qiziqtirib, oydot olinglar, mana deb turib chiqmayman. Men borini aytaman. Chunki issiq jon o'ylanib turib ish qilish kerak. 7 o'lchab 1 keskin degan naql bekor emas. To'g'ri aytyapsiz. Ha, maqsad aniqmi, misol? Sizga yordam beradigan odam bormi? Qiynalib qolmaysizmi? O'zingizga ishonchingiz uverimmisiz? O'shandagina olsangiz bo'ladi. To'g'ri emasmi? To'ppa to'g'ri aytdingiz. Ha, ishonchli joydan tanlovda adashmaslikka maslahat beraman do'stlar. Bemalol. Mana shu Gentran skitga qo'yib yuboraymi? Qo'yib yuborasizmi, aka? Full, hamma narsasi bor. Aha. Lyuki ham bor, abezi ham bor. Hamma narsasi bor. Mana shu Gentrani bor-ku. Hamma narsasi bor. 16 ming demaymiz. 15900 ham emas. Nech pul deysiz aka? Nini nech pul deymiz? 2 kilometr. Ayt, faqat balandroq. Balandroq ayting. To'xtamasdan. To'xtamay, mana shu yerda oldingizga o'tib olay. Ayt, nech pul aytsang ayt. Mana qo'lida hech narsa yo'q. Mana ber grafikingni ham olib qo'yaman. Nech pul aytsang ayt, nech pul qilib beramiz mayli. Ayting bir 3000 dollar. Hamma narsasi bor. Nech pul qaytib beramiz mayli. 16 ming demaymiz. Ayt, nech pul qilib beramiz? 800 bo'lmas. Ha? 15600 dollar. Bular bor-ku bular. Buni qaranglar. Nech pul yozib qo'yibmiz. Ko'ryapsizlarmi, bizda hali yolg'on yo'q-da, nima deydi? Bir aldab narsa sotib yo'q. Bizda unaqa yo'q, tavakkalmi, tavakkal. Tamam, nini aytganing. 15600 dollardan
2 dona qolgan olib ketaversinlar. Aniqmi ish qiling? Aniq aka, aniq. Aniq javob. Gap ketdi. Javob aka. 2 dona qoldi do'stlar, 15600 dan eng full 23 do'stlar, bez probeg 0. Look avtomat, ABS, hamma narsasi bor, sakadiska hamma narsasi bor. Nech pul ketdi hozir xullas? 15600. Yani 400 dolar bonusu var dostlar, 400 dolar sonra geldim. Yok, bu nakke, nakke. Bu nakke mi? Özür. Nakke pulga. Bu özünü pulu. Ekonomizer mi var mı? Mali açıp göreyim kanı, bitti ekonomizerini hem görelikçe, bunu ekonomizeri hem var iken. Açı var inçe ki? Ha, bana ekonomizeri var iken, bana abisi var. Aha. Hayırlı ham abisini olinglar. Ana turibdi, bemalol. Mana ekomayzer ham bor. Aslida ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, ja, bunaqa vajli narsa emas, voydot deydigan narsa emas, lekin nu qo'yilgan shu narsa. Xo'p, bir xil chirillamaydi deydi, bir xil sal ekonomistroq deydi. Shu narsa farqi yo'q bizda. Ikkita qanoti bo'lsa ham shu pulga olib ketaversin. Mana do'stlar. 15600 dollar raspradaja 2 dona. Narxni tushira olamanmi yo'qmi? Men jahlim chiqsa yana tushiraveraman narxni. Aka xuddi shunaqasidan boshqa joyda topib qolsachi, bozordami yoki boshqa avtosalondami? Bunaqa narxni topa olmaydi. Aniqmi? Aniq. Do'stlar, ana. Aka 15600 ga qayerda topadi? Ful. 17 mingdan o'zimiz olib turibmiz 16800 dan. Qora bilan oqlarini. 2 dona qolgan, shularni ichiga qo'shilib kelgan. 15600 dollardan olyapsizlar. 2 dona. Hafta kreditga bo'ladigan bo'lsa 4750 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 6100000 so'mda tashkil qiladi. Valyutnida bo'ladigan bo'lsa 4900 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 345 dollarni tashkil qiladi. Bosorasizlar do'stlar. Bosorsinlar. Akalar kelgan videoni orasida yana bitta narsani aytib o'tib ketay. Avtosalonda nafaqat Lider avtosalonidan balki boshqa avtosalondan ostidan ham demoqchi bo'lganim, tanlovda adashmanglar va eng plus tomoni bozordan ham olishadigan ko'pchilik biladi, ko'radi. Avtosalondan, Lider Avtosidan avtomashina xarid qilayotganingizda pulingiz bilan kelasizlar, siz xarid qilayotgan mashina do'stlar ko'zingizlar oldida turadi. Shunday. To'ppa-to'g'ri. Ha. Xullas, qaranglar, bozorda bo'layotgan holat bu. Naqd pulingiz bilan boryapsiz-da, bittasi uchrayapsiz. Hozir dedi, zaklat top bo'lgan uje, hozir dedi, bozor chiqib chiqadi. Bittasidan borib pisir qiladi akalar, dagor qilib olib keladi, ustiga mindiradi, yana qiladi. Yana bitta minusi, bugun endi bozordan kech qoldik, aka ertaga sizga soat 9:00 dan atarchi ko'rishamiz dedi. Bu bo'lgan gapda aka, bo'lgan narsa o'zimi obunachilar kelib, xuddi shunaqa bo'ldi. Ertasi kuni nariga mashinaning egasini, dehqonni egasini vaqti yo'qda ish chiqib qolgan, notarsga borib o'tirishdi. Kutib-kutib er-xotin o'tiribdi do'stlar. Vaqt o'tdi, shu bilan bugun ish bitmadi. Keyingi kunga bitdi do'stlar. Undan keyin yana borasizlar, GAEga bor, nomerlar. Xullas qo'yingki, bitta mashinani olishga do'stlar o'rtacha 4 kun, 5 kun, 1 haftagacha odamlar vaqt sarflayapti. Lekin Lider Avtositida unaqa emas do'stlar, ko'zimiz oldida bo'lyapti. Olayotganlar bo'lsa do'stlar, agar shu yerdan xarid qilgan bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib qo'yinglar do'stlar, qancha muddat olib chiqib ketganlaringizni. Shunday. Demoqchi bo'lganim, tanlovda adashmanglar akalar. To'g'ri, xalq aytsin. Bemalol. Xo'p, bu chaqa. Bu metani bor ekan buni. Mana kay. Aha. Bir narsa deb yozib qo'yibdi. Laboratoriyadan, sinovdan o'tgan deb qo'yibdi. Laboratoriyadan o'tkazasizlarmi aka? Yo'q, biz o'tkazmaymiz. Bu zavodskoy metan bo'lganligi uchun bu o'zi zavodni o'zi laboratoriyadan o'tkazdirib, sinalgan, sinovdan o'tgan deb metanni ustanovka qiladida. Proverka qiladi. O'sha laboratoriyadan o'tgan deyapti. Sinalgan o'sha metan. Bu avtomashinamizda grafik qanaqa, Nina xonim? Mexanikalarda bor edi-ku? ZS. ZS shumi? 23 do'stlar. Mexanika. Zavodskoy metani ham bor. Aha. 14000 demaymiz. Hop. 13900 ham demaymiz. Aha. Nech pul qilib beray aka ayting. Aka men arzon aytib qo'yaman-da. Aytavering aka. Ham tomondaman deb aka. Ham kuymasin. Kabob ham kuymasin. Oqlarini o'zimiz 14100 14000 ni olib turibmiz. Oqlarini. Aha. 14200 narxga qo'yibmiz oqlarini. Aha. Buni mana 14000 ham demaymiz. 13900 ham demaymiz. 13.5 deysizmi? Ha, 13.5 dan bo'lsa olamiz. Aka siz uchun bor-ku. Imkon qadar maksimal darajada. Do'stlar, maza qilsin. Aha. 13800 ham emas.
13.700'den alıyorsunlar. Metanları bilen. 13.700'den. 23 5 probek 13.700. Lübocoy bilen soluşturursunlar. Dostlar gel uğraşlar. Mende arzon, mende tekin değil miyim ben? Lübocoy bilen kısa kitabını okursunlar. Aha. Hop. Boş dolu 4.300 dolar bilen çıkadı. Hop. Aylık dolu ise 5.150.000'in de teşkil kıladı. Toshkent şahar, Toshkent viloyati ga. Xo'p, bosh to'lovi 6000 bilan chiqadi. Aha. 5500 bilan ham chiqarib beraman. 6000 bilan chiqqanda 250 dollardan oyiga. Oyiga 200 dollar, 250 dollardan jentra. Jentra 250 dollardan. Bir oyda do'stlar 250 dollardan oylik to'lov bilan jentra. Bosh to'lovi qancha deysiz buni aka? Bosh to'lov 6000 dollar. 6000 dollar akalar. Bitta pasport evaziga. 5500 dollar bilan chiqaradigan bo'lsak 290-280 dollardan tushadi. Tushunarli. Shunday. Keyin yana bitta savol bordi aka. Mana Polsha, Germaniya, Toshkent shahar, Toshkent viloyati uchun valyutni hozircha. Aha. Rossiyalardan telefon qilishib so'rayapti aka. Betanni ham shuni ko'rsatib yuboring aka. Betanni ham shuni bosib qo'ying. Kelinglar. Mana. Minakay. Aha. Diqqat, gaz deb qo'yibdi. Minakay. Minakay, marhamat. Gaz bemalol quyib bemalol xohlagan joylarga borish mumkin. Zavodskoy gazni temir do'stlar, temir gaz bo'ladi. Tinniq bo'ladi. Mana shu zavodskoy gazni o'zi 800 dollar, 1000 dollar turadi. Shuni o'zi 1000 dollar turadi. Yehe. Ochiqcha gap. To'g'ri. Kalpaklari bilan do'stlar, olib ketaverasizlar. Sumka, pumka, kalpak, palpak hamma narsasi turibdi. Xo'p, demak, boyagi savolim aka qolib ketdi. Darkmon sveti bor mana aka. Bu ham mexanika. Mana aka. Darkmon sveti. Darkmoni bormi buni Nina? Bu ham temir gaz do'stlar. Shunday. Darkmon svetini aka birov siz uchun bor-ku, bu ham shu 13700 dan olaversinlar. Olsinlar, mana 13800 qilib qo'ydik o'zi. Aha. Mana ochiqcha gap, olsinlar 13700 dan ras prodaja. Ehe. Olsinlar metan petanlari bilan. Buchi, buni ham ochingchi. Ranglarini qarang, har xil rangi bor. Bu kimda bulu? Kimda bulu mu? Bu Darkmon bulu. Bu kimda bulu? Bu kimda bulu? Nargisi Zev sveti. Mana aka. Buni nech puldan qilib berasiz endi aka? Buni ham shu pul olaversinlar. O'sha pulga. Bir xil, o'zi bular bir xil olingan hammasi. Gap yo'q. Biz optim olamiz-ku, bitta ikkita emas-ku. Bir olganda 40-ta, 30-ta olamiz. Gap yo'q do'stlar. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bemalol. Xo'p, yana qaysi bor? Qani aka? Ber kobaltni. Ma, Darkmon Blue kobaltni bir sindiraylik narxini. Endi yomon bo'ladi do'stlar. Endi yomon joyi keldi. Mana endi sindiraman. Mana endi. Mana endi keldi. To'g'rimi? Aka jiyanda qachon sindirasiz? Agar yurtdoshlar men bilan podeshka qilsa bor-ku. Agar podeshka qilib, laykni uchirib, kommentariyani chotki yozsalar, to'g'ri. Meni qo'limdan naqdi sindirish kelyaptimi, yo'qmi? 4 ta salonim bor dedim-ku. Aha. Men o'zim glavnimda bo'laman. Shuni esdan chiqarmasinlar. Lider Auto City da meni o'zim mana shu yerda bo'laman. Postoyanno. Shu narsani aytaman, agar naqdi sindira olamanmi yo'qmi shuni aytsalar bo'ldi. Akalar, kommentariyani, aha, sindirib kelyapman. Aha. Uni o'sha odamlar bilib turibdi. Aha. Telefon qilib aytib ham turishibdi. Rahmonali to'xtating, bo'ldi qiling. Rahmonali to'xtating, kerak emas. Ko'taring deyapti. Mashina sotuvchilar bizga mashina olib kelib haligi salondan mashina chiqadi-ku. Aha. U qimmatroq sotsa ko'proq foyda qiladi-da. Ochiqcha gap, mana kommentariyada mana shu yerda mashina olgan odamlarni o'zi eshitib o'tirdi. Gromkaga qo'ydim. Mashinchilarni o'zi aytayapti, Rahmonali bo'ldi qing, to'xtatingda, davay ko'taring deyapti, naqdi deyapti. Kepey narx qilib tashladingiz-u deyapti. Ana bo'lmasin. Ochiqcha gap, kepey narx qilib tashladingiz-u deyapti. Ochiqcha gap. Sindiramizmi, davom etamizmi, yo'qmi? Keyin siz nima dedingiz aka? Nima deganingiz xalqqa qiziq aka. Nima dedingiz? Yana dedim, ozgina dedim, sindiraylik dedim, bir mazza qilsinlar dedim. Xalq mazza qilsin, faqat xalqga mazza qilsin dedim. Eshni. Ochiqcha gap, mana shu foyda qilmayapman. Agar bir arzimagan, agar foyda qilmagan bo'lsam, deb mana qorong'i kechada turibman, normalni foydam yo'q. Mana shu oy normalni foydam yo'q. 4 ta salonim bo'lsa, 4 talasi ham yo'q normalni foyda.
mazak sin adamlar. Hali o'tgan qalabi videoda aytdim, siz bor edingizmi, yo'q edingizmi videomizda? Hali 3ta tuxumchi o'tiradi-ku. Hop. Bitta tuxumchi tuxumini 400 so'm qilib qo'yadi. Ha, o'rtasidagi videoda. O'rtasidagi 350 aytdikmi yo'qmi? O'zimiz videoda aytgansiz. Aytib ko'ring, yangi ko'rayotganlar bor. Oxirgacha yetib. O'rtasidagi tuxumchi esa 350 so'm qilib qo'yadi. Aha. Buni 400 so'm qilib qo'yadi-da. Keyin klient keladi-da, bundan 350 so'mdan olib ketadi. Hop. Keyin bu ikkita yonboshdagi aytadi, nimaga bundan olyapti dedi. 350 so'm qilib qo'ygan-ku. Ha, bular nima qiladi? Bundan dedi 100 so'm tushiraylik dedi-da, 350 so'm emas, 300 so'mdan qilib qo'yadi. Keyin bitta bunisi fleyka sotadi, bunisi bir fleyka tuxum sotadi 300 so'mdan. O'rtadagi aytadi, to'xta dedi, bu nimaga bu arzon sotyapti dedi. Men dedi, bundan arzon sota olmaymi dedi-da, 250 so'm qilib qo'yadi. Keyin klient keladi, yana o'rtadagidan 250 so'mga olib ketadi-da. O'zi prikoli ham bor, Instagramda ham bor, uni ko'rsalar, ko'rgandirlar ham. İkide yon boştakini açığı çıkarttı, bari dedi de 200 sümden kıp koyadı ikalası yam. 200 sümden kıyken de alaki ortadan gene aklı yakışıdı. 200 sümden kıp koyadı ki. 200 sümden münüsüge sana veriyordu, 200 sümden münüsüge sana veriyordu da satı olattı. 400 sümden kıp koyadı. Şimdi o zaman gitti oradı. Ha, o zaman bitti, bitti özü oturattı. Nekli, bitti özü, mazakli, satı oturadı. Başka variant yok, gelip gitti oradı, gelip gitti oradı, karşı sallatı. Şu için bizim maksadımız değil mi? Fakat sindiriş. Sindirish. Narxni, do'stlar. Men videomni maza qilib olaman, iltimos. Ba'zan Instagramdagi yurgan meni videomizni qo'yib yotgan bolalar, shogirdlar, ukachalar, yosh yigitlar. Ular bilyapti, meni videomda qo'ysa, videosi uchib turibdi, rekka chiqib turibdi. To'g'ri aka. O'zlaringni mahoratlaring bilan, o'zlaringni mehnatlaring bilan, o'zlaringni qalblaringdagi so'zlar bilan chiqib video qilinglar undan ko'ra. Birov qilgan narsa bilan birovniki bilan ish qilmanglar. Birovning narsasi bilan emas. O'zlaring bir chiroyli narsalar qilinglar. Kelajakda o'zlaring chiqargan, o'zlaring qilgan narsalar go'zal bo'ladi. To'g'ri. Zato o'zingiz qilgan ishdan keyinchalik natijasini bilib bo'lsa, yana motivatsiya olasiz. Yana ham u ixtiro qiladi, yaxshiroq narsa. To'g'ri. Ha, masalan, to'g'risi hozir e'tibor bermay qo'yganman. Nimaga? Alo, kichkinalar bilan e'tibor bersangiz, kishinarib ketaverasiz. To'g'ri. Katta odamlarga qarash kerak, tepaga yuqoriga qarash kerak, bunday qilib. O'shandagina intilish bo'ladi-da. Endi ular mosh bizga qarab intilayotgandir, mayli omadlarini bersin. Bosinglar. Jonlaring sog' bo'lsin, ishlaringda rivojini bersin sizlarni ham. Instagramdagilarni ham, hali YouTube'dagilarni ham, bizni videomizni qo'yib turganlarni ham husumatimiz yo'q. İşlerinin rivojini bersin, jonlari omon bo'lsin. Faqat maslahatim, o'zlari ixtiro bir narsalar, chiroyli narsalar chiqarsa, yana ham go'zal bo'ladi. Men birovning videolarini qo'ymayman aka, ochiqcha gap. Meni chiqargan bo'lmasa agar, men ular bilan ishim ham yo'q, men o'zi to'g'risi birov bilan ishim ham yo'q, vaqtim ham yo'q-da. Ochiqcha gap. Demak, mana shu Cobalt avtomashinasini hamma joydan so'rab ko'rsinlar. Aha. 14 ming demaymiz. 13800 demaymiz. Hop. 13700 ham demaymiz. Xalq maza qilsin. 13600 dollardan olib ketaversinlar. Eng fuli bu. Ha, fuli hamma narsasi bor. Darkmoon bulu do'stlar, 4-chi paysa avtomat eng fuli. Ko'rib turibsizlar, 13600 dollardan 5 dona beraman. 5 dona. 5 dona akalar. U 15 dona bor bundan, 5 donasini beraman. Boshqa bera olmayman. Shoshilib qolamiz do'stlar, raspradaja. 2024 aytib turgan hamma mashinam 2024. Faqat Gentra 23. Damas, Labo, Cobalt, keyin mana bu Cobalt mexanika, bular hammasi 24. Andishi. Mana 13600 dollardan raspradaja. Buni esa 3950 dollar bilan qilib beramiz. Oylik to'lovi 5 million 300 ming so'mdan olib ketaversin. Ana akalar, 3950 dollar bilan bemalol olib ketaversinlar. Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga esa xo'p 4800 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 280 dollardan. Ehe. Qiynalgan odam bo'lsa 4300 dollar bilan ham chiqarib beraman. Yana ham qiynalib ketgan bo'lsa aka, yana ham tushirib beraman. Gap yo'q, kelaversinlar. Do'stlar, 200 ni agar 4300 dollar bilan chiqarsak, 295 dollardan tushadi. Aha. 4800 dollar bilan chiqaradigan bo'lsak,
280 dollardan bemalol olib ketyapsizlar, rast prodaja. Boyagi Gentra'ni 250 dollardan aytdikmi? Ha, 250 dollardan. Gentra dostlar 250 dollardan, Cobalt dostlar 280 dollardan. Olib ketinglar mana katta aksiya akalarim. Shunday. Bosaverasizlar. Bu Cobalt mexanikamiz. Hop. Bundan 2 dona qoldi. Aha. Bundan 2 dona qoldi, naqd pulga 13300dan beramiz. Aka shunaqa oz qolgan ko'pi obunachilarga xalqqa rast prodaja qilib bering, jon aka. Oz tagi qolib turdi-yu. Mana shu mashinaning raqamini ko'r, mana shu mashinaning raqamini aytib kelgan odamga ertaga kelsa. Do'stlar, 546. Aha. 01X546 MK. Aha. Biroz so'zingiz. Nomerni ham ochib ko'rsatamiz shuni. Biroz so'zli daqiqalar. Akalar. Sana rahlar tushib ketdi do'stlar. Sizlarga shu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. GM sinmoqda deydi-yu do'stlar. Shok xabar, kelaverasizlar. Nomerim ham hozir. 546. Aha. Mana shu raqam. Aha. Mana shu mashinani bir ovoz so'zingiz. 546 Cobalt mexanika. Ko'rdingiz-a 546. Mexanika. Oqa. Nech pul sotishimiz kerak edi? Ber grafikini. Bormi grafika? Grafikasi kerak emas. Bermasin. Aha. Naqd pulga bor-ku. Yurtdoshlar uchun 12700 ga olingan, geni bilan 12800 ga tushgan. 12800 dollarga bir ovoz so'zingiz mana. Bir dona qolib ketibdi bundan. Bes abes mexanika 24 bes probek Cobalt. Style varianti 12800 dollarga rast prodaja bir ovoz so'zingiz. A dushi. Mana do'stlar, kelaverasizlar. Bir dona berib olib ketgan. Xo'p. Mana bunisini. Nima u bu? Zeus, do'stlar, 4-chi pozitsiya Cobalt 2024 bu ham akalarim. Shunday. Tamom bo'lyapti video akalar. Qozonni tagi qoladi. Olinglar deyapti, raspradaj o'kitoylar, shoshilib qo'ydilar akalar. 13800 demaymiz. Aha. 13700 ham demaymiz. Mana. 13600 dollar olib ketyapsizlar. 13600 dollar. 4 pozitsiya do'stlar, eng fulli abezlari bor. Bitta narsa aytaymi? Ayting. Mana shu mashinani eslab qolsin. Shu mashina bir dona qopdi. Keng mana ko'ring o'zingiz. Bir dona qopdi. Kamera bitta ko'rsatdinglar, men ko'rmayman. Mana bir dona qopdi mana. 2023 ekan. Hop. Olingan summasi 13400 ekan. 13400 ga olib ketyapsizlar. E? Ana bo'lmasa. Raqamini ham aytib qo'ying shuni. 436. Siz buni geng qilgansiz, aka zarariga ham beraverasiz. 100 dollar zarariga olsin. Ana do'stlar. Mana shu fevral oyim mani bosib olib qolaversinlar. Akalar bosaverasizlar, ey. Naqd pulga ham olib qolsinlar. Xo'p, yana nima? Cobalt. Cobalt ota eng fulli. Yomon jahlim chiqardi-da mana shu Cobalt. Nina opa uzoqroq turing, aytib qo'ying. Nina. Savod millari esa 10 dan 55 daqiqa o'tdi. Savod millari. Ko'rsatganingiz qarang, aka foyda turgan 22:55 ko'rsatdi. 22:55 qaranglar. Chiqqan. Nina ober. Instagramingga ol bolam. Mana onda. Yeet. Ol Instagramingga. Endi, endi mana do'stlar. Aka bitta videomiz Instagramda 83 ming like yig'ib oldi. 2.5 million tuja obuna, promotor bo'lib ketdi. Xullas, ashi bo'lmadi aka. Rek. Rektasiz. Bu ham liderda bu do'stlar. Shunda yurtdoshlarda podeshkasi bilan. Конечно, aka. Umrlari uzoq bo'lsin. Addushi. Meni kuzatib turuvchilar. Do'stlar, buni ham bu videoni ham xudolasa rekka chiqarib yuborishimiz kerak. Layklar sonini 100 mingta qilib yuborish kerak. Narxini naqqa aytib chiqsinlar, mendan arzon. Aka, bitta ko'ray, necha pulda aytib chiqadilar, aka? Nima dedingiz, Mahmudjon? Addushi. Aka, siz narxlarni tushursangiz, qancha ko'p tushursangiz, xalqimiz shuncha ko'p sizni poddershka qilib videolaringizni tarqatadi. Sindira olyapmanmi yo'qmi narxni kommentariyada? Bu bir. Aha. Foydam yurtdoshlarga tegib turibdimi yo'qmi? Bu ikki. Aha. Shuni aytsalar bo'ldi, rahmat deb qo'ysalar bo'ldi. Lidersiz desalar men quvonaman. Addushi. Ochiqcha gap. Do'stlar, yaxshi gapki ilon inidan chiqadi deydi, yomon gapga pichoq qinidan. Shuning uchun chotki kommentariyani shunaqa yozinglar aka. Keyingi safar kelganimizda akamiz vashchi zarariga berib yuborsin. Dash bozordan ham arzon, zavod pulidan ham arzon berib yuborsin do'stlar. Nima demak? Inshaalloh. Boshlaydi. Duo qilsin xalqimiz, mashinalarning narxi tushib ketsin ilo ham. Amin. Aytganingiz kelsin. Ha. Salon to'xtatmay bersin, GM'dagilar, xalqimiz uchun bir podeshka qilinglar. Salondagilar to'xtatmay beringlar,
Şu maşınla töle okuyanlar kimga bari satışta bilmeyi kalsın. Adışı. Tohtatmayı töle okuyanlar. Tohtatmasından maşınlarını birinler. Maşınların arka bir çıksın, bir mazaksın adamlar. Tabi mazaksın, cigarlar. 13.900 emez. Menden ki hiç kim atfet çıkan yok. Nah pulunu. Aha. 13.850 emez. Okurda 850 deyip çıkıyordum. 13.800 emez. Yurttaşlar için 13.750'den özünü pulüge. Alıyorsunuz. 13.700'den dostlar neç bulundunuz? 13.750'den. 13.750'den oppoq turunç paysa avtomat en fulu dostlar. Alıp getiriyorsunuz. Ne bu cihazdan soruşturursun ha ki? Şimdi. 4.400 dolar bilen. Aha. Sumovoy kreditimizde. Aha. Barça bonusları içige. Hop. 4 yumuşak balon. Polik. Hop. Benzin. Aha. 100 dolarlık monitor. Aha. İçige soğuğu. Padarka. 4.400 dolar bilen çıkadı. Aylık tölü 5.300.000 simde taşkil kıladı. O soru aslar dostlar. Valutni kreditimizde. Toshkent şehir, Toshkent vilayeti uchun 5200 dolar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 280 dollarını tashkil qiladi. Marhamat Lider Avtositiga xush kelibsiz. Vasilar akalar laklardi. Mana sizlar Cobalt. Labochana. Labo pul topar dostlar. Aka tepada Alloh 8300 dan o'zim olib qo'yibman, ishonasizmi? Aha. Birolar yozayotibdi 8000 dan menda bor 7900 dan Damazni 8000 dan 8100 dan olasizmi? Erkak bo'lsang borku, o'g'il bola bo'lsang, bes probek narsani olib kel 8000 dan 8100 dan olamanlar bo'lardi. Bu bir. Aha. Damazlarni o'g'il bola bo'lsa borku, 8200 dan 8100 dan olib kel bersin, olib kel bera olmagan kommentariyada shunday yozib olib kel olmagan erkak emas o'shanda odam. Mana bo'lmasa. Naq pulini qarsillar pulini berasiz. 50 top kelsin, 50 ta bor olasizmi degan. Sen 50 ta mashina olish uchun boshda barki zadning mamuncha bo'lish kerak. Kommentariyada yozib qo'yibdi-da, 50 ta bor olasizmi deb. 50 ta bor odam borku, kommentariyada yozmaydi, vaqti ham bo'lmaydi uni kommentariyada yozish. To'g'ri aka. Ochiqcha gapdi. Olib kelsin, olamiz o'zimiz. Xo'p. Notori gapirgan bo'lsam uzun so'raysiz, oz so'raymiz, ozgina jahlim chiqib ketdi, kommentariyada yozadi-da. 50 ta damazim bor olasizmi deb turib. Olib kel olaman desangiz yo'qolib qoladi. Unaqalar nomi pituq deb aytiladi. Xo'p, demak, meni aziz yurtdoshlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz uchun bizni to'g'ri tushunadigan, bizni sevuvchilar uchun, bizni kuzatib boruvchilar uchun, haqiqiy mujik insonlar uchun damazni narxi 8300 dan olib ketaversinlar, nafqa, oqini. Labona 8300 dan olib ketaversinlar naq pulga. Labona. Hali manda ko'k, yashil, osmon svet, hali unaqa narsalarni aytmayapman, oqini aytyapman 8300 dan olsin. Oylik to'lovi 3100 dollar bilan chiqadi. Bosh to'lovi 3100 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3200000 simda tashkil qiladi. Labo. Toshkent viloyatiga bu. Shunday. Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga esa 3600 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 165 dollarni tashkil qiladi. Ehe, akalar. Aka, mana labo borku 5 yilga. Odamlar obshi pulini ham aytingdi-da. 9900 dollar, 3600 dollar. 13.5000 dollarga 5 yilga labo. 13.5000 dollarga 5 yilga. Bosh to'lovdan nech pul dedingiz? Hisoblab ko'rsinlar boshqa joylar bilan bir grafiklarini. 13.5000 dollarga 5 yilga hamma rasxot ichida. Kofesi ham ichida, choyi ham ichida, pirojnisi, obetlari, hamma narsasi ichida. Toshkentda aylantirib boramiz siz. Shunday. Aka, to'rtta yumshoq baloni ham ichida. Yo'g'i? Ye, aka 200 dollar turadi. Gapi? Poligi ham ichida. Ana bo'lmasa. Jahlim chiqsa borku, 30 litr polnibak ketadi, polnibak benzini ham ichida. Lekin yorvordingiz, lekin aka. Chiqsinlar shunday. Chiqsinlar shunday. Biz ham beramiz bonus, biz ham qo'limizdan qo'lingdan kelsa ayt, qilib beraman deb. Gap yo'q. O'g'il bolalar aytinglar. Yo'q, qizaman lekin. 4 ta yumshoq balon, polnibak benzin, polik damazga 3600 dollar bilan 165 dollardan olsin. Jahlim chiqsa 3100 dollar bilan ham chiqarib beraman, kelsinlar. Ko'proq jahl chiqarish kerak ekan-da aka sizni. Shunday aka. Do'stlar, menga eng zo'r yoqqani buni boyaga 5 yilga necha pul tushdi dedi-yu. Hali hech kim hech qayerda oylik bosh to'lov 5 yilga qancha tushishini aytmagan do'stlar. Mana aka, mana lider ko'rsatib yubdi hamma yozdi. 9900 dollar 5 yilga obshisi
3600 dolar bilan çıkıp durup da koşsunlar 5 yılga bana 60 oyga hamaras kotu içi de. Nakbulga 8300 dolar manakay. 13.500 dolarga tüşüp durup da. 5 yılga labo. Eğer 2 yılda kutulsalar 2 yılda 11.500 dolarga tüşadı. Ara dostlar. 2 yılda kutulsa. Eğer 1 yılda kutulsa labo 10.900 dolarga tüşadı. 1 yılda kutulsa. Ana yurttaşlar yine ne diyeyim? 5 yıl dostlar 60 oy buladı. 60 oyda tola yapsalar hakeler. Ne iş? Şunu yapıp soplayıp koyalım. İltimaslardan çıkarlar. 166 dolardan ne verir hake? Bir restoran kafeye götürse yaptılar ki. Doğru. Açıkçak yaptı. Hesaplasınlar. Ben negatifçilerde hesap koymayız. Prosta hesaplayıp görsünler. 166 dolarda. Doğru hake. Törtte balon vermeyipti 166 dolarda. Vermeyiz. Açıkça gel. 200 dolar aşkı 4 balon. 200 dolar 4 balonuz. Lekin siz hazırla 50 dolar deyken balonuz var mı? Ha. O 50 dolarla bazarda yakınlaştırıp biz optim olamızda. Doğrusu ben köçenin arkını bilmiyim. Ya köçede o kımmat. 55-57 dolardan. Açıkça gel. Bana yazılır komentarı. Bana şimdi maşın durdu. Aha. Köçede arkını hiçbirliğini bilmiyim ben. Biz optim kamazı bile olamız. 50 dolar 49 dolardan olamız. Açıkça gel. Aha. Damazdı. Hani menden keyin çikolatikonla bağ mı? Parçala var ya, şu kıyanı yemek. Karsılla da var ya. Ana bu var ki, Aftoelon, Olix'lerde, bazı bir internetlerde, Instagram'larda koyup koygan narhlar, yok narhlar. Sarson bu yürümeyler. Ular da manzili yemiyor dostlar. Ha. Ular yok, o da manzili yemiyor. Akamdaki yedi, o da bitti soru var ya. Ya bu masam egasından o soru var ya. Koşnumdaki yedi, amakimdiki yedi, togamdiki yedi, holamdiki yedi. Meyat etken narhtan arzon bo'lsa olib kelsinlar men o'zim olaman. İnternetga ham qo'yib o'tirmasinlar. Instagram, Olix'e qo'yadigan avtoelondagilarga taklifim. Mendan arzoni bo'lsa, olib kelsin men o'zim olib qolaman. Yurmasinlar qo'yib. U yo'q narsalar. Agar arzon bo'lgan taqdirda ham yo zadni bo'lsa almashgan, yo bir 3000 4000 yurgan probeginimni qaytarib qo'yibdi. Shunaqa narsalarni olishi mumkin. Ya pitno pitno mandaki joylarda kraskası var. Ben maşın için cevap veremem. Bitti maşınımda, bitti detaylıdan. Maş eşik olsa, şu eşik de kraska olsa, misal, 10 milyon kamiga veremem. Gap gap. Ha, aka, hani şuna kadar, bronte insan hali kegen yok. Ben tekşirip olamam. Yine yurttaşlarla taklifim, kayırdan olsalarına maşında tekşirip olinler de, ogan joylarına kin sonra barıştı bilinler. Sora bor, sora bor, sora olish kerak. 30% 40% mashinalarda kraska bor. Javob berib aytaman. Daje zavoddan olayotganlar ham dostlar. Salondan olib chiqyapmiz, 10 tasidan 4 tasida kraska chiqyapti. Mana shunday-shunday joylarda kraska bor, mana shunday-shunday joylarda, aka. Ochiqcha gap. To'g'ri. Ertaga sotaman deganda keyin 800 dollar, 500 dollar kamiga sotadilar o'sha kraskasi borligi uchun. Men esa narsani sifatiga javob beraman. Damazdı. Menden ki hiç kim çıkmadı lekin beçerler. Ha, menden kuzat yapma. Kuzat yapsın mı? Çıkalım. Görmedim. Kursam ben yana çıkarardım da. Ha. 8.500 de beyimiz. Evet. 8.450 deyordum ahirki videomda. Meşbulu biraz bunu izleyen de hake. Hake. Sindirişke. Çünkü menden ki video çıkarma yaptı hiç kim. 8.400 dolar kıver aman. Özünü yapma. Olup durgan bakom. 8.400 dolarga düşüp durdu. Açıkça gel. Giyeni bulan. Gene veriniz olamız. Biz boyaga aytganingizda tog'amni nomi dedi, amakimni nomi dardlashib, xalqni dardini aytib, yoki qanday yo'l tutsak xalq ham rozi bo'ladi. Odamlar 8 minglik mashinada 9 mingga olmaydi. O'sha narsalarda yo'lini o'ylab topgan bo'lardim. Andishi. Chunki boshliqlarga ham oson emas. Ochiqcha gap. Xo'jayinlarga ham oson emas. O'zimdan qiyosdi? Shunday. Mana imperiyalar nima uchun yo'q bo'lib ketadi? Zo'rlarda ko'pi nima uchun yo'qolib ketadi, sinib ketadi? O'sha yon atrofdagilarni qilinadigan xatolarning orqasidan. To'g'ri aytyapsiz aka shu gapni. Ha, aka, yon atrofdagilarni, shogirdlarini, ishongan odamlarini qilinadigan xatosining orqasidan yo'q bo'lib ketadi. Shuning uchun haqiqiy ishonarli, haqiqiy mehribon siz uchun jon kuyar insonlar har doim yoningizda bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz, aziz yurtdoshlar. Damaz avtomashinamizni 2900 dolar bilan chiqarib beramiz. Barcha xarajati ichida oylik to'lovi 3 million 390 ming so'mda tashkil qiladi. Oylik to'lovi. Buni ichida hamma bonusi bor. Boyagiday. 400 dollar.
to'rtta yumshoq balon. Aha. Pollik. Aha. Polni bak benzin. Gasinsasi ham tekin. Yapıyor. Lüks gasinsa. Bosinglar, like'lar. 12 viloyatga. Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga bo'ladigan bo'lsa, 3.5 ming bilan chiqadi. Oylik to'lovi 180 dollardan. Damas. Damas. 24. Akalar. 13.5 ming dollar, 13.700 dollarga tushar ekan 5 yilga. Aha. 5 yilga Damas 13.700 dollarga kimga kerak? Oyiga 180 dollardan. Xalqqa kerak-da, aka. Ha? Bosinglar like'lar, keyin sizlar yana tushadi do'stlar narxlar, ey. Yana mana undaqa style'lar, kelinglar, olinglar mana. Ehe. Mana style. Mana. Oldin faqat arqa oynasida bo'lar tonirovka. Hozir esa bu oynasida ham bor tonirovka. Jem dagilardan iltimos, bu oynasiga ham qo'yib o'ringlar. Iltimos. Shunda mazza qilib yuradi, quyoshda hech bo'lmasa. To'g'risa. Bo'lib ham damazga qilish kerak-da. Shunday. Mana qarang, bizdagi damazlar qarang aka, mana juni bilan turadi-da mana. Junini qarang mana. Mana rezinchalari bilan turibdi qarang. Ne yonidan olsangiz rezinlari bilan turibdi. Svejiy do'stlar. Ha, aka. Chiziqlari bilan turibdi jonivor. Toychoq. Pul topar. Bir erkakdi dedi, bir zo'r xotini bo'lish kerak dedi. Bir zo'r mashina bo'lish kerak dedi. Gapmi? To'g'ri emasmi? Shovqat aka, assalomu alaykum so'rashib o'tib ketaylik. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz zo'rmi? Charchamaygina. Xo'p. Demak, mana shuni raspradaja qilay. Bir yaxshi inson akamiznikida. Men bugun aka, mana shu mashinangizni harakat qilyapman, sotishga ketsam kuzatib turibman sizni dedi. Instagram, YouTube'imni ham ko'rar ekan. Akamiz o'zi davlat ishida ishlaydi, yaxshi joyda ishlaydi, umri uzoq bo'lsin, farzandlariga bosh bo'lib yursin. Yaxshi inson, sen do'stingni kimligini aytsang, men seni kimligingni aytaman degan maqollar, naqllar, boyagilar bekorga emas. To'g'ri aka. Yaxshi yigit, yaxshi inson. Xo'p, aka, mana shu narxini aytishingizdan oldin bitta narsani sizdan xalq nomidan iltimos qilardim. Bozorga ko'p yuraman-da aka, boya siz aytmoqchi umrida birinchi marta mashina olayotganlar bor-da. Orzu qilib, orzu qilib, dadam ola olmagan, dadamga sovg'a qilishim deydigan shunaqa akalar keladi, shunaqa gapiradi, aka, vabshe ko'nglingiz g'alati bo'lib ketadi. Shunday, shunday. Demoqchi bo'lganim, hozir bahor aka, o'zidan qolar gap yo'q. Oddiy xalqda ilik uzdi mahal bo'ladi-yu, xuddi shunaqa pul qochgan mahal. Imkon qadar aka ko'rayotgan obunachilarimizga arzonroq mashina chiqarib berganingizda xursand bo'laman. Bu xalqni iltimosi ham taklif aka. Aka, men shu narsani ayta olaman bemalol. Bugun 22 fevral, erta 23 fevralda videomiz chiqadi. Aha. 29 fevralga qadar bu narx-navoni ushlab tura olaman. Xudo xohlasa 29-gacha. Ha. 1 martdan keyin ilojim yo'q, chunki hozir dal nima men foyda umuman qilmayapmiz. Bir oy bo'lyapti mana. O'zini puliga bo'lsa ham sotib olyapman. Men 70 ta xodimim bor. Rasxotim nirealni rasxot. 100 ming dollardan oshiq rasxot qilaman. Bir oyda. Bir oyda. Men yeb ichib restoran, diskotekada yurmayman. 70 ta xodimimda o'zi 25 ming dollar, 30 ming dollar oyligini o'zi. Aka, manerga gaz, svet, suv arendasini o'zi obshi 20 ming dollar. Ehey. 45 ming, 50 ming dollar ketdimi? Yeb ichar, abet, 70 ta xodimniki kuniga 110 ta odamga abet qilinadi. Bu yerda bir to'yxonani ovqat qilinadi bu yerda. Haliga mehmonlar keladigan mashina oluvchilar misol abet qilinadi. Mana shu yerdan mashina olib ketgan odamlar aytsin. Demak, aziz yurtdoshlar, mana trekkerimiz bir dona, rabochiy, 77 ming kilometr yurgan 2019 yil avtomashinasi, 100% radnoy. Bu avtomashinamizni naqd pulga 15.5 ming dollarga olib ketaversinlar. Gapiyo. Ha, 2019 avtomat korobka full pozitsiyasi. Trekker do'stlar, trekker. Trekker 1. 15.5 ming dollarga. Avto kreditga bo'ladigan bo'lsa 4 ming dollar bilan. Ana. Oylik to'lovi 6 million 100 ming so'mda tashkil qiladi sumovoy kreditimizda. Ana do'stlar, bosor. Valyutni kreditimizda bo'ladigan bo'lsa 4750 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 333 dollarni tashkil qiladi. Bemalol olib ketishlari mumkin. Bosorasizlar do'stlar. Endi esa bitta Monza avtomashinamiz qoldi. Aha. Shu avtomashinamizni olsak videomizni keyin yakunlaymiz birgalikda. Aka, Monza nima bo'lyapti o'zi? Aka, hozirgi kunda o'zbeklarimizga, O'zbekiston fuqarolariga Monza yomon zo'r ketyapti, aka. Trendda. Trendga tushib ketdi bu yerda. Uchyapti.
Mokrisini to'rt kun qidirdik, mokrisini. Oxiri topdik. To'rt kun qidirdik. Nima sababdan mokrisini? 20 mingga bo'lsa ham olamiz dedik. Bitta aka mokri kerak dedi, tamom. Ehe. 20 mingga bo'lsa ham olamiz dedik. Ne yapıyor? Monza avtomashinasi. Aziz yurtdoshlar, shu narsani aytib o'tishim kerak. Men bu salondagi mashinalar uchun o'zim postoyanni sherda bo'laman. Men bu Zoirjon kuyovim sherda bo'ladi, sotuv bo'limida kallasi bilan javob beradi mashinalarga. Ochiqcha gap. Shu uchun postoyanni glavniyda o'zim o'tiraman. Qolgan joylardan oladigan bo'lsalaringiz, o'zlaringiz qarab, ko'rishib, kelishib olaverasizlar. Lider Avto City do'stlar, avtosalon nomini eslab qolinglar. Shunday. Faqat shu joyda o'zim bo'laman. Bu chunki eng birinchi joyim, ham katta joy. Bu yerda odamlarning ishi 200 tezlikda bitadi. Masalan, boshqa salonlarim bor, hokimiyatning oldida salonim bor, salonlarim bor. Lekin masalan, bu yerda 1 kunda bitadigan narsa, u yerda 2 kunda bitadi. Ochiqcha gap. Shuning uchun o'zlaring qarab kelaverasizlar. Monza avtomashinasini naqd pulga 18800 dollarga olib ketaversinlar. Xo'p, avtokreditga bo'ladigan bo'lsa, viloyatdagi do'stlarimizga 6150 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 6 million 700 ming so'mda tashkil qiladi. Mana 5 yillik. Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga bo'ladigan bo'lsa, xo'p, 7350 dollar bilan chiqyapti. 500 dollarini kamroq qilib bera olaman. 6850 bilan chiqarib bera olaman. Hop. Oylik to'lovi unda 3370 dollardan tushadi. 365 370 dollardan. 7350 dollar bilan esa bosh to'lovi. Oylik to'lovi 354 dollarda tashkil qiladi. 354 dollardan kimga kerak Monza? 354 dollardan. Rasprodaja. Bundan 10 donasini beraman. Fevralda oxirida shuni aytishim kerak, aksiyalarimiz tugaydi. Fevralda oxirida martni 1dan boshlab avtomashinalarning narxi boshqacha bo'ladi. Ochiqcha gap. İkkita sababi bor. Birinchi sababi narxlarni hozir o'zini puliga qo'yib qo'yibmiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi, hozir mana ko'p joylarda tarmoqlarda chiqib ketdi, rasmiy norasmiy Telegramlarda, gruppalarda chiqib ketdi. Bitta odam bir yilda 2 marta mashin ola oladi degan. Endi bundan kelib chiqib nima bo'ladi? 3ta xalqimizga yana qiyinlashadigan narsa bo'ladi mashin temasida. Qanday temasida? Birinchi temasi, mashinchilar har bittasi 50 ta 40 ta mashin olib turgan bo'lsa, u misol o'g'lining nomiga, qizining nomiga, nevarasining nomiga endi 1 yilda 2 marta bo'lgandan keyin unaqa qilib ola olmaydi. 1 yilda 3 marta, 4 marta shartnoma ochiladigan bo'lsa, buni nomiga oladi, buni nomiga oladi, sal salom alaykum bo'lsa, uni nomiga oladi, buni nomiga oladi-da, risk ko'payadi. Keyin u odamlar vaqtida aforomat qilib bermaydi. Yana bitta muammo bo'ladi, yana o'sha mashinaliklar ko'payadi, yana odamlarni aldaydiganlar, yana shu pul temasida kelishmovchiliklar kelib chiqadi. Bu narsaga, masalan, men bo'lsam shaxsan fikrim, mening shaxsiy fikrim qarshi bo'lgan bo'lardim. Bu noto'g'ri, noto'g'ri yo'nalish bu. Unda emas, boshqa narsa o'ylab topish kerak. Baribir xalqimiz o'sha 40 ta mashinani oladi. Bugun qiziga, nevarasiga, o'g'liga, jiyaniga olib turgan bo'lsa, ertaga qo'shnilarini ham nomiga olib boshlaydi-da, keyin muammo kelib chiqadi. Shu uchun undan ko'ra boshqa yaxshiroq narsa o'ylab topishlarini maslahat bergan bo'lardim. Yana to'g'rimi? To'g'ri aka. Keyingi 3-chi yomon tarafi nima bo'ladi? Qiynalib turib, har kimning nomiga qilib olgandan keyin mashinalarni sotganda esa qimmat sotilishiga 100% kafolat beraman. Mashinalarda baland bo'lib ketadi mashinalar. Oshib ketadi narxi. Nimaga? U oldin yengilgina salondan olib o'tirgan bo'lsa, endi qiynalib oladi. U baribir oladi u. Xohlagan haliga narsasini o'ylab topsinlar, baribir bizning xalqimiz yo'lini topadi. Undan ko'ra boshqacha yaxshiroq, yengilroq, bir chiroyliroq variantini o'ylab topishlarini maslahat bergan bo'lardim. Endi esa oldidagi mashinalarni ko'rdingiz, orqada qancha mashin qalashtirib tashlagan mashinani bitta ko'rsatamiz. Videomizni va yakunlab qo'yamiz keyin. Bo'laveradi. Va orada do'stlar lokatsiyani ham sizlarga tushuntirib beramiz. Ketdik, o'tib ketamiz. Ketdikmi? Spichkasimda. Ketdik. Demak, mana aziz yurtdoshlar, salonimizning orqa tarafidamiz, mana mashinalar. Sparklar bor mana.
rabotchi sparklar 20, 21 mexanika, avtomat har xili bor. Bular 2000, 3000, 3500 bilan chiqadi. Kelganlarida bemalol hisob-kitob qildirsa bo'ladi. Hozir men bularning narxini aytsam-da, keyin ertaga sotilib ketsa, ya'ni yolg'onchiga chiqib qoladi odam. Shuning uchun men bular narxini aytmayman. Kelganlarida Zoirjonni o'zi har birtasini tushuntiradi. Rabotchi avtomashinalar ham bor bizda. Mana qay mashinalar, qancha kerak mana mashinalar. Olib ketinglar aka. Mana Cobalt'lar. Cobalt'lar VIP. Mana Cobalt'larni boshini ol. Qorasi kerakmi mana? Qorasi ham bir xil narxi. Kelib olib ketaversin. Oq, qora, xohlagan sveti bor mana raspradaja. Olsinlar. He, do'stlar. Mana bazasidamiz deydi-yu. Bardoyning tuchlarimiz ham bor. He, tuyningmi bu tuyning? Mana bir qiz bola bir ayol kishi olmasa o'zim yaxshi ko'raman bu svetni. Bardoy svetni. Qizil svetni. Ayol kishilar minatdi endi buni. 20 ekan o'zi ham 10 ming yurgan ekan. 10 ming toza ekan. Daqmi mashina? Yo'g'i? 10 ming ekan. Mashin chotka ekan. Hali bir yuvilgan ham yo'q bu. Qaraganimiz ham yo'q. 10 ming yurgan ekan. Avtomat. 2020 yil ekan. Saloni zo'rmi? Ol bo'lmasam, pepe qani olchi bolam, qani ko'ringlarchi. Mers rul, Mers deflektor do'stlar. Nimalari bor ekan, kameralari bor ekan, rullari bor ekan. Ahe. Saloni yaxshi ekan. Gapiyo, gapiyo. Salonlari yaxshi ekan. 2020 yil ekan, kraskasi rodnoymi? Xo'p, toza ekan. 2020 yil ekan. Avtomat mexanikmi? Avtomat ekan. Eng fuli. Mana yerda mana choko sveti bor, oq sveti bor. Aha. Bular turmaydi-da, shuning uchun bularni kameraga olmayman men. Mana qay gentralar, raspradaja. Har xil svetidan bor ekan. Xohlaganlaridan bor. Akam trekkerning eng fulini nechib beryapsiz? 24 Premier plusini. Premier plusinimi? Naqd pulga 21,5 mingdan beryapmiz. Davlat bahosi 22,5 ming. Aha. 21,5 mingdan beryapmiz. Eng ful Premier plusini. Ha. 21,5 mingdan raspradaj olib ketaversin. Ha, bo'lmasa. Mana xohlaganicha Gentra monzalar bor, xohlaganlaricha. Gap yo'q. Bemalol VIP. Do'stlar, kelib qolasizlar, xudo xolasa mashinadan. Endi ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, kraskasi bo'yicha faqat mana shu salonimda javob beraman. Qolgan salonlarimga taalluqli emas u gap. Aha. Boyagi gap. Mana shu salonim, chunki bu yerda sharoitlar bor, kraska ko'rishga ustalarim bor. Qolgan joylarga uspet qilmaymiz. Uni borib tekshirib, ko'rib olishga. O'zlari tavakkal, baxt tavakkal borib ko'rib olaveradilar. Tushunarli. Shuning uchun boyagi bitta mashindan kraska chiqsa 10 million kamiga beraman degan so'zim mana shu joy uchun ishlaydi. Lider Avto City uchun do'stlar. Shunday. Chunki akamiz o'zlari ham shu yerda yuradi, shu yerda o'tiradi, ertamandan kechga do'stlar. Shunday. Endi esa yurtdoshlarda bitta duo qilamiz birgalikda, xudo xolasa, yo qanaqadir kommentariyalarda savol-javoblar bo'lsa, shularni qilamiz. Ketdik. Gap yo'q. Ha, shunaqa gaplar. Lekin bugun boshqacha bo'ldi, aka. Zo'r bo'ldi, ha? Maza qiladi, ha, yurtdoshlar. Xudo xolasa, boshimda shoshilib qolsinlar. Sekin ketib tur, keyin o'sha cho'qqiga chiqib ketdi, aka. Mashina bo'ldi. Maza qilsinlar. Bonuslarda ham bo'lib ketsalar bo'ladi, lekin olsinlar. Yurtdoshlar maza qilib ketib duo qilsalar bo'ldi. Duo aytadiki, oltin oma duo ol deydi. Ochiqchaga. Endi esa bir ajoyib she'rim bor edi, uni polni yarim soat bilardimda, hozirgi kunda endi ish bilan ko'payib ketib, haliga yoshlik sal uje nima deydi, kattaroq yurgandan keyin she'r ham esdan chiqib boshlar ekanda, Mahmudjon. Haliga qor to'g'risida aytardim, yog'ib berdi laylak qor. Yana esimga tushdi. Ul befo go'zal yor. Ahayt. Xo'p, ajoyib damlar edi, qorli, qirovli kunlar. Masrur edim baxtimdan, shirin tush ko'rib tunlar. O'tirardi qarshimda, shiringina jilmayib. Qor shu damda atayin yog'ar edi, kuchayib. U uzoqda bu, bir yarim soat aytsa bo'laydi-ku, maza qilaman-da men o'sha. Siz ham bilmagan narsangiz yo'q ekan-da, aka. Har sohadan bir shingil ekan-da. Shunday, shunday. Yaxshi ko'raman, juda she'rni yaxshi ko'raman. Maza qilib qo'shiq eshitishni yaxshi ko'raman, dam olaman, miyam dam oladi, charchaydi kun uzog'i. Ana shunaqa she'r eshitaman, yaxshi she'r bo'lsa.
Anşınaka. Ota onamız duasını alıyor bir rüpümüz inşallah. Aka sır bulması bir tanesi soruyor ben değil mi? Soruyor. Ordunatçılar gelen pazar. Sır bulması. Sır bulsa sır dıp koyarsak. Ama böyle şey yok. Tamam. Bir yıllık abarot izni hiç bu. Bir yılda kança fayda kılamam mı? Yok ki abarot izni kança pul var diye. Abarot izni kança pul var ki egin fayda izniyem ayet koydu zor bulardı. Ayet ama ayet şükürkü tartım mıyım ben de. Lekin nümadiydi. Onu video yapıp çıkardılar da ki, onlar işanışmaydı. İşanmaydı. Doğrusu, şimdi bazılarını yüreği toktap koladı ki. Aha. Ki yaman buladı, kafiyat koçadı, nasırı nasıl uladı. Şu için sırbıp kola kalsın. Sırbıp kola kalsın. Premier ne böyle? Törtte ortak bugün iken de. Aha. Törtte ortak. Oturup bitti asaydı, beni bunun var deyipti, bunu saydı, beni deyipti, 5-6'da dükkanım var deyipti, bunu saydı, beni 50'de maşinim var deyipti, bunu saydı, beni deyipti, manımda kıpta çeken fabrikalarım var, zavodlarım var deyipti. Bitti cim yüreği deyken ortağı var iken de, her sefer şundan koymaz iken de, sürelik der iken de, leken bilir iken var onun yanında, leken o etmez iken. Kiyin, o'sha o'rtog'idan so'rabdi. Ayt, seni qancha puling bor desa, men qancha pulim borligini kuda tushunmayman, bilmaymanda. Lekin bitta samolyot, bitta vertolyot bilan bitta samolyotni ola olaman degan ekan. O'sha uchun lucha jim yurgan yaxshi. Endimi, ya? Ha. Skromniy. Shunday, lucha jim yurgan yaxshi. Do'stlar, nima uchun bu savol berdim? Sir bo'lib qola qolsin. Chunki o'zlaridan qolar gap yo'q. Rahmon aka, ertaman, kechga mana shu yerda agar bu video hiç kanaka senari yazıp, uyuşturulup, bunda turib olib, Mahmudjon siz mana qasavol berasiz, siz mana qasavol berasiz deyilgan video emas bu do'stlar. Yolg'on gapirsam, mana tepamda xudo turibdi. Nima uchun bu savolni berdim do'stlar? Oddigina bir mahallangizga chiqsangiz, ko'chaga katta viloyatda gapirmay qo'yib, mahallangizga chiqing, yangi mashina olgan, Trekkermi, Malibu'mi do'stlar, yoki yangi uy qurib, yangi chiqqan boylarni bitta ko'rsanglar do'stlar, mana xohlasalar xohlamasa, Malibu'mi yo muomalasi o'zgarib qoladi yoki odamlarga bo'lgan munosabati yoki yurish-turishi o'zgarib qoladi do'stlar. Demoqchi bo'lganim, Rahmon akani eng katta fishkasi o'zi aslida shu akim. Shunday. Hech qanaqa sir yo'q. Men shu o'zimni yaxshi ko'raman. Eng ana qo'shiq bor-ku, men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi dedi-ku. Kim qanaqa baribir menga farqi yo'q dedi-ku. Xuddi o'shanda aka, pul aytadiki, odamni o'zgartiradi, mol dunyo odamni o'zgartiradi dedi-ku. Aslida unda qilmas. Aslida pul, mol, dünya o'sha insonning haqiqiy kimligini ko'rsatadi. Doğru, shuni aytmoqchi edim. Ha, o'sha ichidagi ruhini, haligi duhini chiqarib qo'yadi yuzaga. Ruhini, duhini chiqarib qo'ygandan keyin u haligi yo'lda mashinalarga gapirib boshlaydi, baqirib boshlaydi, hurmatsizlik qilib boshlaydi. Kelgan odamlar bilan muomalasi o'zgarib qoladi, salomlashib, "Bratdan, qalaysiz?" anda qilib qo'yadi, yarim chala salomlashadi. Ana shunaqa ish qilib, mayli. Alloh ularga ham insof bersin. To'g'ri emasmi? To'ppa to'g'ri aka. Birni ko'rib, nima deydi? Mingni ko'rib, nima deydi? Fikr qil, birni ko'rib shukr qil deydimi? Birni ko'rib shukr qil, mingni ko'rib fikr qil deydimi? Shunaqada endi to'g'risi buni 100% hozir esta olmayman. Shunaqa shukr qilishimiz kerak, boriga shukr qilishimiz kerak. Faqat meni yurtdoshlarga aytadigan gapim nima? Meni ko'pchilik mana kuzatuvchilarimiz men ko'pchilik keladi, aka siz bilan bitta rasm tushay, bitta quchoqlab, men sizni dedi, niyat qildim siz bilan ko'rishga dedi, men niyat qildim sizday bo'lishga dedi. Yaxshi niyatga Xudo baribir yetkazadi. Biz ham niyat qilamiz kimlardir. Hozir ham men ham havas qilaman. Shunday insonlar bor, men ularga havas qilaman faqat. Men hech kimda mana tepamizda Alloh turibdi, aka mana pirli joyda mana shuncha odam kelib ketadigan joyda men hech qachon birovga hasad qilmayman. Hech qachon hasad qilmaganman ham. Hatto meni xafa qilgan insonlarni, menga noto'g'ri ish qilgan insonlarni ham kechirib, men o'shalarni hozirgacha yoniga yordam beraman, hozirgacha yonida yuraman. Mahmudjon. Kechirmaganni Alloh ham kechirmaydi. Endi bu meni o'zimda ichimdagi his tuyg'um. Shu uchun men yurtdoshlarda shunday ko'pchilik keladida, Rahmon aka, sizni aytib turgan so'zlaringizdan shunaqa kuch olib dedi, shunaqa ishladim dedi. Men u so'zlarni eshitib xursand bo'lmaymanmi aka? Shu uchun mana obunachilarimizga, akukalarimizga, bizni kuzatuv boruvchilarga hammasiga aytgan bo'lardim. Ko'proq mehnat qilsa,
kallani ko'proq ishlatsa, harakatda bo'lsinlar. Beradi Xudo. Men motivator emasman, men anaqa nima emasman, psixolog emasman, to'g'risi men tekinga aytaman. Odamlar pulga aytayotgan bo'lsa, 100 kishini yig'ib olib, men tekinaga aytaman, shunaqa 100 ming odamga aytaman, harakat qilish kerak. Bu fakt, fakt narsani uni nima qilish kerak emas, yig'ib olib aytish shart emas. Shuni aytish kerak. Harakat qilsa tuni kun, mehnat qilsa, halol mehnat qilsa, Alloh beradi baribir. Faqat kallani ham ishlatish kerak. O'sha qiladigan ishidan keyinchalik nima kelib chiqadi, o'sha qiladigan ishi qay darajada uni o'stiradi, shu narsaga aniqlik kiritib olsa, o'sishi yana ham tezroq bo'ladi. Agar 2.5 million oylik olib, 3 million oylik olib yurib, o'sha etapda yurib, o'sha ishlaydigan 2.5 3 millionlik oyligi yillar mobaynida shu bir tekis bo'ladigan bo'lsa, u o'shani bilish kerak. U o'shanga shukr qilib yashash kerak bo'ldi. Faqat niyat qilib, orzu qilib qo'yish kerak bo'ldi. Haqiqiy maqsadni qo'yib, bayroqni qo'yib, jon jahdi bilan kurashib, menga nimalardir kerak, nimalargadir erishaman degan odamlar esa, ular o'sha qiladigan ishini bilish kerak. Bir yilda ichiga nima bo'la oladi, 2 yilda nima bo'la oladi. O'shani yana ham chuqurroq bilib olsa, u harakat qilsa, yaxshiroq ishga Alloh unga beradi yaxshiroq. Niyatni yaxshilash kerak. I qiladigan narsasi aniq bo'lish kerak. Aziz yurtdoshlar, sizlarga tilagim gazini bosinglar. Intilganga toli yor deyishadi. To'g'ri. To'g'risi. Uyga yotib yo ber ber degan bilan bermaydi. Harakat qilish kerak. Shunday. Ha shunaqa gaplar. Endi esa bir musofirlarni yurgan mana shu musofirlar duo qilishimni ham gapirib chiqadilar-da. Odamlar musofirlarim, musofirlarim deb deydi. Musofirlar deydi, aldayapti deydi. Men bu narsaga mayli xafa emasman. Tani jonlari sog' bo'lsin. Hammasini, ishlar nomadini bersin. O'sha meni eshitib turgan odamlarda o'zini fikri yetadi. U ikkita odamni fikri bilan ishlasa o'zgarib qolmaydi. Men duo qilaveraman. Men o'tgan qala xafa bo'lib bonuslarni yig'ishtirgan bo'lsam, men xafa bo'lib turib musofirlarni duoyimni yig'ishtirib qo'ymayman. Men duo qilaveraman. Uxlasam ham duo qilaman, yotsam ham duo qilaman. Ha do'stlar, shunaqa. Allohim yurtimiz tinch bo'lsin. Amin. Yurtboshimiz omon bo'lsin. Butun davlat tizimida ishlaydigan ichki ishlar, butun organlar hammasi tani jonlari sog' bo'lsin. Mana shu bizni qo'llab-quvvatlab turgan insonlarni ham tani jonlari sog' bo'lsin. Nima deydi? Butun aka-uka, qarindosh, mana shu bizni kuzatib turgan aka-ukalarimizning ishlarini rivojini bersin. Musofirda yurgan yurtdoshlarda tani jonini Allohim sog' salomat qilsin. Yillab musofirlikda yurish hammaga ham emas, hammani ham qo'ldan kelmaydi. Shular bola chaqasi deb yuribdi shular. O'ynab yurgani yo'q. Biz musofir biz ham bo'lganmiz. Allohim o'sha musofirda yurgan aka-ukalarimizni qayerda bo'lishidan qat'i nazar jonlarini omon qilib, farzandlari, ota-onasi bag'riga sog'-salomat, sovg'a salomlar bilan to'lib toshib kelishda Allohim nasib aylasin. Amin. Iloyam yurtimiz go'zal, shu yurtimiz go'zal yurtimizga ko'z tegmasin. Hammani ishini rivojini bersin. Hamma o'zini ishidan barakat topsin. Amin. Mulchilik, kulchilik bo'lsin. To'g'ri emasmi? O'zingiz bitta qo'shimcha qilib duo qiling. Baribir umra borib keldingiz, haj borib keldingiz. Bitta qo'shib duo qiling. Ko'rib turgan barcha vatandoshlarimiz nimaiki o'ylagan bo'lsa, do'stlar, Alloh taolo hammasiga keragidan oshiq qilib, chiroyli qilib, har doim serdaromat qilib bersin. Amin Alloh. Amin Alloh akbar. Aziz yurtdoshlar, sizlarni yaxshi ko'raman. Barchaning ishiga omad. Sizlar bilan Rahmonali Mirzayev bo'ldi. Mahmudjon o'z kanalini boshi mana birgalikda har doim sizlar uchun video qilamiz. Tani jonlaringiz sog' bo'lsin. 1 marta ko'rishguncha aziz yurtdoshlar. Ko'rishamiz aka 1 marta sog' bo'linglar.